tushunmayapti bizani odamlar qabul qilgan mani kelin deb atlas ko'ylakda uzun sochli kelin deb mana shunaqa odamlar yozyapti san ko'kragingni och ko'kragingni ko'ring u'tingni ko'ring bu teingni va bir narsai o'ylayapman o'sha chochi uzun kelin bo'lgan paytngizda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsangiz o'zingiz bilan bo'lgan unda ko'rsatmagansizku seks o'n sakkiz plus porno nimaligini yaxshi tushunmaydi ularga prosta kalta yubkada chiqsa ham bo'ldi endi yani izi ko'rinmasa kerak lekin ko'rinsa bilasizlar le, nimani iziligini bilasizlar o'zinglar купалnik bikinidagi qizlarni ayollarni ko'ringlar dunyoni ko'ringlar jannat dunyoni o'zi shu yerda o'zi jannat bizada ollohdan gapirishadi u dunyoingni o'yla san do'zaxiysan san e, videolaringizni ko'rib yoki bo'lmasam liboslaringizni ko'rib sog'lom erkin д ko'tariladida baribir agar muжик bo'lsa qariydi bu qiz oti igrami nlfran ayol kishini past tomoni borku o'sha joying qoldi sani bitta o'shani ko'rsatsang bo'ldi deb yozyapti prezervativ ishlatib reklama qilishmaydiku pampersni chichib qo'yib reklama qilishmaydiku ko'rsatib siz ko'rsatib berishingiz shart emask u narsalarni to'g'rimi sevish kerak sevilish kerak kerak bo'lsa kun ora seks bo'lishi kerak voy boboylar nevarasi tengi qizlarga uylanyapti bunga nima deysiz yopilganku avratlar maktab o'quvchilari беременный bo'lib qolmasin mana musulmonlikda inson ichki qalbi toza bo'lsa bo'ldi Men bir xil payt bilasizmi anyoda yurgan fohishalar ming marta yaxshiroq deb o'ylayman chem o'rabb olgan o'zidan sipona yasab olgan anaqa bilan aksent bilan mashalloh mashaloh deb qo'yishadi Ey xudo alhamdulillah deb qo'yishadi ll qilib behisob shukur allohni nazariga tushgan insonman baribir chunki abror muhtar aliy shukurullo domla yana bir ikkita mana shu din sohasidagi mutaxassislarimiz gapirayotgan gaplariga ko'zingiz tushadi lekin o'sha mutaxassislarni o'zini hayotini qarang real hayotini qarang dilnoza kubayevani ham biza bilmaymiz qancha savob ishlar qilgan qancha yomon ishlar qilgan man qayerdanmian man lisbanka emasmanku nega bunaqa jahl qilyapsiz gapingizni qarang yo siz bu ayolni man charcha bugun xatti harakatlar bilan o mana buni olin domlalar bosinglar endi sizlarni gapingar ishonch va sifat tanlovingiz garovi bizga yoqqanlarni sizga tavsiya qilamiz brend darvozalari bu mustahkam xotirjamlik ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va siz ham buyurtma bering assalomu alaykum cho'tki tv kanalini doimiy kuzatuvchilari barcha barchalar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz va albatta xonadoninglarga tinchlik xotirjamlik fayzi barakot tilaymiz bugun biz yana mehmon tanladik eh bu mehmonni bejiz tanlamadik chunki uni sizlar tanladinglar ya'ni kommentariyalarda va albatta negativlarda salbiy fikrlarda qorishtirib tashlalgan ajoyib inson iste'dodli aktrisa bir necha yillar avval muhabbatinglarga loyiq bo'lgan va albatta sochi uzun kelin degan nom bilan hattoki o'zlarini nomlarini ham aytolmagansizlar bugun bemalol sizlar ularni nilufar hamidova deb atayotgan aktrisa nilfar hamidova assalomu alaykum assalomu alaykum bugun sizni qo'shtirnoq ichida sevuvchilar bor bizni haqiqatdan ham qo'shtirnoqsiz kuzatib yaxshi ko'ruvchilar bor ana shular bilan ko'rishib mumkin avvalo assalomu alaykum aziz muxlislarim padpischiklarim yurtdoshlarim yaqinlarim tanish bilishlarim va mani yaxshi yaqindan bilganlar va mani umuman bilmagan insonlar sog' bo'linglar bor bo'linglar manimcha bugungi suhbat judayam maroqli o'tadi birinchi marta sizlarni aytganinglarni qilmadim mana shu qizni olib chiqmang degandinglar lekin biz olib chiqdik bu chunki yaxshi narsalarni ko'rish uchun yomon narsalar ham bo'lishi kerak sizlarni nazdinglarda yomon narsa balkim fikringlarni o'zgartiraaimizi bilmadim balkim man yomon bo'lib qolarman bugungi intervyudan keyin balkim bu qiz yaxshi bo'lib qolar qiyinu lekin harakat qilib ko'ramiz ho'p biza bilan bo'ladigan suhbat e, ichki nizomga muvofiq e, kesib tashlanmaydi deyiladi va kesib tashlanmaydi sizga umuman teyilmaydi ham shuning <laughs> uchun mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa hamma hamma tomoshabinlar ko'z o'ngida ma'qullab berasiz bo'ldi gap bo'lishi mumkin emas bajonidir keyin telefonlar qilib yo'q yo'q yo shantaja qilsangiz ham foydasi yo'q man shantaj qilaman pul bersangiz ham sovg'a bersangiz ham avvalambor men hech ham unaqa sovg'a berib pul berib yurmayman aksincha sizlar berasizlar manga maylimi iltimos qil oi maaryo olsangiz bo'ldi ho'p endi qarang man beradigan savollarim shundan iborat bo'ladiki hayotdan jamiyatdan albatta san'atdan ham bo'ladi va shaxsiyatdan ham bo'ladi qaysi hududingizga kirish mumkin ekanligini aytib qo'ying shaxsiy hayotimga oilaviy nega nimani bekitasizurd chunki yo'q bekitishda gap emas man ijodkorman ishimni ijodimni bemalol gaplashsak bo'ladi lekin insonni o'zini uh, yonidagi muhiti umuman o'zini shaxsiy hayoti bu shaxsiy hayot deb o'ylayman <laughs> nekin xato qilasiz ho'pa savolim shundan iboratki boshida baribir har um, bir narsani kelib chiqishi bo'ladida mm. nilufarni oilasi o'zini mm -hmm. oilasi uni oiladagi o'rni oq qorasi o'nqir e, unkur, cho'nqirlari hamma hammasi haqida batafsilroq qayerda tug'ilgansiz kimlarni oilasida mana shular haqida batafsilroq balkim boshqa intervyularda bergandirsiz bu savolga javob lekin bu buuchun hop aniq lo'nda qisqa aytaman e, man e, san'atkorlar oilasida tug'ilganman ota tomon e, ya'ni bobom birinchi afg'on rubobini chalgan inson va targ'ib qilgan shu afg'on rubobini targ'ib qilgan inson o'zbekiston respublikasida umarjon hamidov buni yoshi kattalar endi yani, juda ko'pchilik o'tib ketdi bilishadi buvim o'sha ota tomonidan yana tamara xonim gavhar rahimovalar bilan birgalikda bitta gruppada ansamblda ishlashgan salomna qo'shig'ini birinchi ijro etgan xonanda rohatoy mannanova bo'ladilar ona tomonidan e, yana ular ham uh, san'at sohasida emas shifokorlar shifokorlar sohasidan bo'lgan ona tomon tilla tish qo'yadigan залatnик uh, hammasi shifokor Shuk? bo'lishgan tilla tish qo'yishgan shu bu tomon shifokorlar bu tomon san'atkorlar otamni o'zi san'at, oz uh, sanat sohasida o'zbek filmda direktor kartina bo'lib ishlaganlar muzaffar hamidov shuning uchun ozgina bo'lsam ham san'at sohasidan man kichkinaligimdan ko'rib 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 qiziqib shu san'at sohasiga shunaqa kirib qolganman lekin aslida raqqosa bo'lishni juda niyat qilardim juda xohlardim orzu qilardim raqqosa bo'lishni otam aytganlar yo'q raqqosalarni o'sha davrda endi sal qiyinroq bo'ladi ishi raqqosalarni bizani xalq sal tushunmaydi shuning uchun undan ko'ra rejissura fakultetiga ge kirgin deb va rejissura fakultetiga kirib o'qidim televideniya rejissyorligi fakultetini tamomladim magistr o'qidim aspiranturani o'qidim kino dramaturgiyani o'qidim jurnalistikani o'qidim aktyorlik mahoratini o'qidim allohga behisob shukur o'qiganimdan san'at institutiga kirib tahsil olganimdan juda ham xursandman juda yam mamnunman talabalik davri juda yam zo'r o'tgan mazza qilib o'qiganman turmush qurdim orada turmush qurgandan keyin mana hozirgi kunda yana ham baxtli ayolman turmush o'rtog'im bor farzandlarim bor ana endi ana shu kuchi o'qishni davom ettirish kerak deb farzandlarimga ham o'qiyapman e, aytyomman o'rgatyamman chunki birinchi o'rinda inson o'qisa bilim olsa kelajagi baribir yaxshi bo'lar ekan hunari bo'lishi kerak insonni o'qish bilimi bo'lishi kerak ekan aliligiga qara bu qizni man bolaligingiz haqida so'rayapman nothaytti yetmaslik hayot yo'q lekin yetishmovchilik bo'lmagan bolalik davrida nechta farzand bo'lgansizlar uch qiz bo'lganmiz mm -hmm. uchta qiz uchchalamizni xarakterimiz har xil endi opa singillarni orasida urush janjal to'polon bo'ladi yani, kiyim talashish yoki misol uchun adam oyim singlimga yoki ular manga qanaqadir sal ko'proq e'tibor berib qolsa qizg'anishlar bo'ladi bu lekin elementar kichkinagina bir anaqalarmi nima deyiladi tushunmovchiliklar lekin biz behisob shukur yaxshi tinch normal hayotda bolalikni o'tkazganman deyarli kun ora bizada bayram bo'lgan chunki uh, otam o'sha kino sohasi bo'yicha kinostudiyada ishlaganlarida aktyorlar kelishardi samat aka ergashevlar kelishardi juda ko'p qo'shiqlar aytilardi bayram bo'lardi kun ora deyarli bayram bolalik cчеткий o'tgan ho'p farzand bo'lib ota onaga e'tibor mehr hisobga olganimizda nisbiy olganda kimni ko'proq yaxshi ko'rgansiz siz onamni sabab endi ota otadan odam hayqirib uyalib turadi ko'p sirlarini aytolmaydi otaga gapirmaydi lekin onaga man hamma narsani aytardim onada ona, ona bilan xuddi dugona dugonadekmizd dugona bo'lib sirlashib gaplashib kechayu kunduz hamma bor nimani o'ylasam maslahatlarni so'rab onadan shuning uchun ona manga yaqinroq bo'lganlar otadan baribir uyalib qanaqadir turardim e, bugungi kundagi munosabat qanaqa ota ona bilan rahmatli bo'lib ketishgan ikkalaliksi ham o'tib ketishgan o'tib ketishgan ho'p nilufar o'zizga o'ziz tashqaridan turib nilufar emas nilufarni kuzatuvchi sifatida fikr bildiring ota onangizga loyiq farzand bo'la olyapsizmi biz sizlarga yangi brendni tavsiya etamiz mac brendiga tashrif buyuring va o'zingiz istagan texnikani eng oxirgi rusumdagisini tanlab oling mak broga tashrif buyurib nimalar xarid qilishim mumkin deyotganlar uyali aloqa deysizmi quloqchinlarmi qo'l soatlarimi va ularni ustlariga kiygizadigan niqoblarim mavjud bu yerda va albatta siz xarid qilgan mahsulotingizga biror narsa bo'lib qolsa mabodo aynan mana shu manzilda servis xizmatlari ham aynan siz uchun mac bro aqllilar tanlovi ota onaga loyiq farzandmi endi manimcha farzand hech qachon man ota onaga loyiq farzandman deb aytolmasa kerak chunki butun umr hamisha ota onaga qarzdor bo'lib qoladi farzand qancha qilmasin ota onaga kamlik qiladi farzandni butun bir mehnati qilgan ishi hammasi bu manimcha man bo'ldi endi loyiqman deb bo'lmaydi deb o'ylayman hop bugun qaysi jabhalarda nilufarni ota onasi dunyodan o'tib ketganligi sezdirilib turadi bo'shliq mm -hmm, qaysi paytlarda bilinadi qaysi mm -hmm, paytlarda emas bu to'xtamaydi bu doim do eslatib turadigan holatlar chunki ota ona bor paytda kunlar ham boshqacha tong otgan ha mana shu bo'shliq to'xtamas ekan doim bo'lib turar ekan bo'shliq doim bu qanaqadir e, bir to'xtab yaxshi bo'lib yomon bo'lib keyin yana paydo bo'lib yana eslash emas mana shu miyada bo'ldi уже kirib qoldi mana shu miyada turaverar ekan o'chib ketmas ekan yo'q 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 hattoki ko'rishilmasa ham gaplashilmasa ham yoki urishib so'ksalar ham yoki bor yo'qolsan yomonsan desalar ham lekin ota ona yashasa hayot boshqacha to'liq to'lib turar ekan ota ona yo'q bo'lsa bir tomonda doim o'sha bo'shliq ketingizdan yuraveradi bu har doim hamma narsada har bir vaziyatda eslanadi o'tsam ketsam tursam uxlasam har doim yig'latmang <laughs> yig'latmoqchi emasman man yig'lamayman man baribir chunki mm, bu har bir insonni успокоюсь bu har bir insonni boshida bor hayit bayramlari bor yangi yillar bor <laughs> syomka jarayonlari bor siz ota ona degan nom bilan har doim to'g'nashi kelasizda syomka bo'lyapti ertaga hayit bayrami man ertaga ota onamni ko'rgani boraman deydiganlar bo'ladi sizni boradigan joyingiz faqat qabrlarni ustiga borasizda shuning uchun shunaqa holatlarda ko'p eslatib turadim mi deyapman hayot turtib turadimi nilufar otasi yo degan narsa babi. ichi kemiradiyu baribir chunki ota onani o'rini hech nars pul ham bosa olmaydi hech kim hech kim bo'shig'ingiz manimcha hech nars to'ldira olmayotgandirham to'ldirmaydi yo'q o'shanda nima qilasiz o'shanda sizga sizda ko'p bunaqa sharoit imkoniyat qaysi ma'nodaki farzandingiz bor bog'chaga borar maktabga borar dodasi olib kelib qo'ydi dodasi olib kelib qo'ydi dodam bundoq qilib berdi degan gaplar bo'ladi chunki j qari ham emassizda baribir ota onani oldiga borish ko'rish degan narsalar duch kelib turadi hayotdada manga qizig'i u negativchilarni gapi sizni fahsh kiyimlarda chiqayotganlariz yoki shunaqa deb o'ylashayotgan hammasi bir teng lekin bitta narsaki man bir insonni hayotida hozir suhbatim ham qaysidir ma'noda uni hayotini tikib qo'yishga mani ham y boshqa odamni ham haqqi yo'qda nilufarni j deb o'ylasin nilufarni fohih deb o'ylasin nima deb o'ylashidan qat'iy nazar uni ota onasi eshitamikan degan fikr bor edi man ota onangiz yo'qligini hozir bildimda lekin shuni hisobini olishmaydiku lekin bugun ota onangiz bo'lganda bu negativlarga borib qiynalganingizda boshingizni qo'yadigan yelka bo'lardi shunaqa eslatishlar bo'lib turadi ko'chada kimdir adajon oyijon deydi bunaqa negativlar bo'lgan ota onam bor paytida ham bo'lgan chunki san'at sohasiga kecha kirib kelganim yo'q ancha yillardan beri man siz bilasizmi qachondan beri bilama ha institutga nol o'n bir haydab kirardi ha jigulimi ana ko'rdingiz shu shunga san'at sohasida juda yam ko'p negativlar baribir bo'ladi endi internet tarmoqlari chiqqandan keyin bu yana avjiga oldi orqadan juda ko'p bo'rini og'zi yesa ham qon yemasa ham qon bunaqa gaplarni eshitishgan ota onam aytgan o'zingga to'g'ri bo'lsang bo'ldi xalq gapiraveradi odamlar gapiraveradi hammani ko'nglini olib bo'lmaydi bu narsalarni ota onam eshitgan va buni to'g'ri qabul qilishgan chunki ular bilishadi mani kimligimni qanaqaligimni boshimda erim bor farzandlarim bor oilamni ham eplayapman ijodimni ham eplayapman eng katta yutuq shu deyishgan endi de to'g'ri bunaqa paytda e, masalan negativlar keladi anaqa problemalar keladi u boladi. De, e, bari, boş kuyish, boş soğunsam, so bu se, lekin, durman, kalib, u bo'ladi manda ota onamga borib yelkalariga bosh qo'yish boshqa narsadan ularni sog'insam sog'inch bo'lsa o'shanda qo'yaman lekin qanaqadir kimdir mani xafa qilib bu muammo bo'ladigan bo'lsa u narsada asosan umr yo'ldoshim manga dalda berib qo'llab quvvatlab turadilar chunki ularda kuch bor dekart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan dekuart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi dekord kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekor mohir ustalar tanlovi man aksincha ota onamga harakat qilaman muammolarimni ko'rsatmaslik mana shu yerni o'rganinglar mana shu yerni o'rganinglar muammolarni ota onaga olib borish shart emas ular hal qilib bermaydi ular faqat siqiladi sizlar bilan birga yashaydi shu muammo bilan shu joyini o'rgansa bo'lar ekan yaxshi narsa topdim o'toqlar lekin turmush o'rtog'imda kuch bor erkaklik bor va ko'p maslahatlarni ulardan so'rayman chunki erkak kishi hali ular yoshlar baquvvatlar ancha muncha odamga ham maslahat ham berib qo'yadilar manga ayniqsa shunday tayyor bepul zo'r maslahatchi yonimdada shuning uchun ko'p narsani ulardan so'rab bilib va muammolarimni ularga aytaman ular tezlik bilan hal qilib beradilar oxirgi marta yolg'on gapirmasdan javob bersangiz ota onangizni qabriga qachon bordingiz так bugun nechinchi chislo bugun yigirma to'rt bo'lsa hozir kun kun kuni aytaylik bugun payshanba dushanba kuni bordim dushanba kuni borganman nimalar o'tadi ichigizdan borganda boraman gaplashib o'tiraman nimalar haqida gaplashishingizni bilgim kelyapti man bugun ota onasi borlar qadriga yetsin utiring kamerani yo' avvalambor bu alloh xohishi bilan bo'lgan shu xudoni o'zi jonni beradi xudoni o'zi jonni oladi lekin doim borganda nega ketdingiz nimaga ketdingiz deb yig'layman shu nega vaqtli ketdingiz yana bir o'n yil yashasangiz bo'lardi deyman nimalarga ulgurmadim deb o'ylaysiz o'n yil kutyapsiz ko'p narsaga masalan ko'p narsaga man o'zi abduosin yo'q haqiqatni gapiring o'zi aslida juda ham xohlardim ularni har yili qaysidir bir davlatga olib borib aylantirib olib kelishni har yili ulgurmadim faqat peterburgga olib borib olib keldim bo'ldi ну endi ular ham masalan xitoyga borganlar eronga borganlar turkiyaga borganlar o'zlari lekin yana juda ham hindistonga borishni niyat qilar edilar orzu qilaredilarda o'zi shu u yoqqa ham olib bormoqchi bo'lganman endi niyatlar bo'ladiyu ko'p niyatlar bo'ladi lekin niyatlar amalga oshmas ekan mayli demak taqdir qabrdan javob kelgandek his tuyg'ular ham bo'ladimi bilasizmi man gaplashganimda juda ko'p borsam bir soat ikki soatlab qolib ketaman kamida kamida ikki soatlab qolib ketaman chunki gapiraveraman gapiraveraman shirishtir bo'ladi savol beraman qanaqadir belgi bering javob tariqasida desam qarg'alar uchib bir keldi orada daraxtlar shitirladi bilmayman bu tabiat to'g'ri balki tasodifdir lekin shu tasodifni qanaqadir bir javob olgandek bo'lamanda manga shunaqa tuyuladi demak ular eshityaptilar и juda ham shu qiziqaman qiziq ular bilisharmikin endi aytishadiku o'liklar tirik tiriklar o'lik deb ruhlar ham sezarmikan bizani qanchalik biza baribir ota onani yaxshi ko'rganimizni astoydil sezisharmikan deyiladida bo'ldi bo'ldi to'xtatamiz modern sergeli bu o'zbek va turk memorlari tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi eko bog' zamonaviy bolalar bog'chasi sport majmualari tibbiyot klinikasi kafe restoran va food kortlar. bularning barchasi aynan mana shu majmualar bundan tashqari mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yer osti avtomobil turargoh xizmatingizda keng va shinam terrasalar savdo ko'ngil ochar majmualari finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar kamera nazorati hamda qorvul xizmatlari bularning barchasi ox Development kompaniyasining modern Sergili loyihasida Modern Sergili baxtli hayot kaliti hoziroq xonadon xarid qiling va yuz foizlik to'lov asosida o'n besh chegirmaga ega bo'ling shoshiling xonadonlar soni cheklangan ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling rahmat o'zi bitta padpischik yozgan edi kecha o'qiganimda shu qizni ham yig'lating deb ataylab yig'lamayman deb turgandim man o'qidim shu qizni ham yig'lata olasizmi abduasihozionamdan so'kdimmi nechta bo'ldi farzand to'rtta to'rtta farzandingiz bor <laughs> to'rtta farzandim bor gap yo'q lekin negativ fikrlar lekin to'xtating to'rttadan keyin ham normalni bu qiz umri uzoq bo'lsin bollar rahmat rahmatxop turmush o'rtog'ingiz sizdagi qaysi narsalarni qabul qilishi qiyinroq qiyinroq shu san'at sohasida ishlagani boshida bemalol qabul qilardilar normal holatda yo'q masalan mana tutash ha tutash taqdirlarda ham partnyorim bilan er xotin rolini ijro etamiz u yoqda quchoqlashishlar bor shunaqa tomonlar bor avvallari xo'jayinim o'zbekiston televideniyasini ko'rmasdilar hozir endi oxirgi payt hamma gapiryapti keladi gapiradi man haqimda gapirishadi o'tsam ketsam nulfar hamidova keladi so'rashadi boshqacha bir lekin hayotda juda ham iliqlik bilan hamma man bilan munosabatda juda yam real hayotda real hayotda judahaman o'ylayman boshqa dunyoga tushib qoldimi deb xo'jayinim ham qiziqib qolib asosan xo'jayinim rossiya televideniyasini ko'rardilar o'zbekiston kanaliga ham o'tib ko'rishni boshladilar va u yerda man masalan oxirgi paytlarda mana sal salbiy rollarni ijro etyapman o'shanga aytyaptilar o'ynama salbiy rollarni man aytdim man aktrisaman man azaldan farqi yo'q har bir rolni ijro etaveraman manga rol berildimi o'sha rolni ijro etaman man aktrisa tushuning desam yo'q endi ertangndin qudalik bo'lsa nima bo'ladi mana shu mavzuda sal biza misol uchun ular shundan sal gapirib turadilar o'ynamay qol qolgin qilmay qol qolgin deb nima sohada turmush o'rtog'iz qurilish sohasida o'zbek millatiga mansub aralash masalan arman bilan o'zbek demak yevropacha fikrlaydilar evropacha fikrlaydilar ancha zamonaviylar va ayollarini ya'ni mani bemalol nima deydi hurmatni ham joyiga qo'yadilar kerakli paytda ham erkalatadilar kerakli paytda ham urishib ham qo'yadilar joyngizga ham qo'yib turadilar joyimga qo'yib qo'ydi ayol kishini joyiga qo'yib turmasa bo'lmaydi mani <laughs> demamani <laughs> <laughs> ayol kishini joyiga qo'yib turish kerak <laughs> ho'p o'sha tutash taqdirlar haqida gaplashmoqchiman ya'ni o'sha şu... serial deymiz chiqqan opa singillarmidi tutash taqdirlar opa singillarda bitta seriyasida o'ynaganman jurnalist tutash taqdirlarda nilufar degan hamidova degan hech qanaqa ism sharif bo'lmagan lekin u narsa shunday nom berganki nilufarga sochi uzun kelin sochi uzun kelin va shu tashrif qog'ozga aylangan o'shanda nimalar alam qilgan sizga nimalar yoqmagan nega man bu savolni beryapman bugun bu qiz kimgadir achchiq qilib qilyapti bu narsani degan fikrlarni o'qidim keyin man o'zimcha bir ikkita aktrisalarga ham javob qaytardim hattoki manga kecha chiqishdi aktrisalar ham chiqishdi chiqishdimi bilib bering so'rab bering o'zingnikidan top deyishadiu man aydimki manimcha mani nazarimda siz eksperiment qilyapsiz mani nazarimda man shunaqa qabul qildim bu o'zi <laughs> eksperiment qilyapti qani bu holatda qanaqa qabul qilishadi va bu holatda man qanaqa ko'rinar ekanman deb harakat qilyapti deb o'yladim chunki kuzatib chiqdim hamma narsani ularga ham bergan javobim shu bo'ldi qaysi biri sizni faqat shochi uzun kelin bo'lib qolganligingiz alam qildimi yo nimagadir jahl qildingizmi kimgadir nimadir isbotlamoqchi bo'ldingizmi bugun qti bilandir tanilib ketayotganlar bor mani nima unaqa joylarim borku debman nima uchun yo'q yo yo'q umuman lekin eksperiment dedingiz bu ham yaxshi lekin qarang yaxshi variant vari yaxshi variantyaxshi variant yo'q man hech kimga anaqa ataylab qilayotganim ham yo'q man o'zimni hayotim bilan yashayapman bo'ldi o'zimni hayotimni ko'rsatyapman bo'ldi shu avjiga chiqib ketdi tutash taqdirlarda man rol o'ynaganman kelin rolini o'sha payt ham shortik kiyib yurganman kalta kiyib yurganman ko'chada dikalte kiyib yurganman o'sha payt ham bemalol shunchaki u payt internet tarmoqlari yo'q edida a hozir oddiy holat yurgan holatimda ham rasmga olaman qo'yaman bo'ldi bu mani yurish turishim man e, hech qachon o'ranib olib kiyinib olib ichimdan anaqa hasadgo'y bo'lib yomon gapirib so'kib yo'q qandoq bo'lsam shunaqa kiyinishim shunaqa lekin qalbimda de olloh deyman xudoga uh, ishonaman musulmonman shuni bilaman birovga yomon niyatim yo'q ani yomonligim yo'q so'kib qarg'ash qanaqadir yomonlash unaqa narsalarim yo'q shunchaki kiyimda kiyim stil uslubi maniki hozirgi paytda modaga kirgan hijob emas o'sha o'zimga yoqqan kiyim hijob modami ayrim mana manga dirakda yozishadi hozir zamonaviy kiyim hijob deyishadi muslima deb profillarida saqlagan o'zini muslima deb qo'ygan akkauntidagi odamlar bu insonlarni dunyoqarashiga bog'liqda bu insonlar manimcha chet che elga chiqmagan ko'rmagan boshqa shaharlarni ko'rmagan yasha mazza qil chet elga chiq ko'r u yoqda qanaqa bizadachi man bir xil payt ko'pchilikdan xafa bo'laman boshqa dinni yomonlashadi mumkin emas mumkin emas umuman har bir odamni har bir millatni urf odatini Ma, ham hurmat qilish kerak dinini ham hurmat qilish kerak man mana hindlar bilan ishlaymanku d islamayman hamkorlik qilamiz konsertlar qo'yamiz hindiston san'atini yaxshi ko'raman yoqadi azaldan kichkinaligimdan yoqadi o'zi sharq san'ati yoqadi arablarniki hindlarniki turklarniki yoqadi ularni ko'rsam mana sahnaga qara kampir chiqyapti zo'rg'a ashula aytyapti o'ynayapti bir nima qilyaptida o'shanga ham ofarin bravo deb o'tirishadid bizaniki normal holatda chiqsa ham tirnogi icia qulog'ini ichida tocno kirib bor deb gapirib o'tirishadida shu noto'g'ri shunaqa deb o'ylayman hop chet elga chiqmagan ko'rmaganlarga <laughs> aynan siz ko'rsatishingiz kerakmidi bir narsalarni va'da qilib yubordingiz ko'rsataman deb va bir narsa o'ylayapmano'ha chochi uzun kelin bo'lgan paytingizda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsangiz o'zingiz bilan bo'lgan unda ko'rsatmagansizku leki n bu safar ozgina bir yuzt yuz ellika odam qo'shilsa ochib yuboraman ko'rsaoman yo'q u serialku u serialda rol o'ynaganman kelin rolini ko'chaga chiqsam keyin qish paytida o'shanda gapirishgan man shortida yurganim shorti emas оbtянутый shim kiyib chiqqanman esimda qish paytida voy atlas ko'ylaklar bilan chiquvdingiz qani atlas ko'ylaklar kiymaysizmi siz sochingizni yoyib chiqmaysizmi sochimni sochimnna figuska qilib tepaga yig'ib olganimda hey man rol o'ynadim man hayotda agar kelinni rolini o'ynasam kelin bo'lib qolib doktorni o'ynasam doktor, doktor bo'lib qolib fohishani o'ynasam fohisha bo'lib qolib otinoy o'ynasam otinoy bo'lib qolib yurishim kerak emas mani o'zimni hayotim bor bu bo, mani rollarim man odamlar tushuninglar demoqchimanda hozir ko'rsatayotganim u uch yuzta deyilgani nima bo'lgan primoy efir bo'lgan mana bunda lekin hali hech qayerda gapirmagan edim прямоy efir bo'lgan prяmoy efirda o'zimcha aqlli bir a pedagogga o'xshab to'rt qator she'rni olib mana mana bunaqa she'r bir hajviy she'r bor edi shu she'rni kim yozgan muallifini topsanglar hozir o'zida man sizlarga ellik dollar kartochkalarga tashayman dedim haqiqatdan shu ishni qilmoqchi edim просто qani ko'rmoqchi edim odamlar yozyapti san ko'kragingni och ko'kragingni ko'ray o'tingni ko'riyg botingni ko'riy man aydim voy ko'kragini qo'yib turinglar dedim mana shu sherni aytinglar давайте deyapman yozurdi yozavurdi hamma deyarli o'tingni och bo'tingni och unaqa bunaqa tik tokda edida endi tik tokda уровень sal pastroqmikan deb o'ylayman ko'p deyarli yo'q ham desa bo'ladi ha d endi man o'zimcha уровеньni bilmoqchi edimda qani qanaqa подписчик nima desam ular faqat ularga voy tovba qildim ko'krak ko'rmaganmi bular og'rig'i ko'rsataman dedim o'shanda bir yuz yuz ellikta odam kirgan edida bu besh minutni ichida bo'layotgan narsa uch yuzta bo'lsan ko'rsataman dedim o'sha joyga keyin ketdi hamma yozishni boshladi tashlanglar tashlanglar uch yuzta bo'lsa odamlar ana ko'rsatadi yozyopti yozyopti mana bu yerda avjiga chiqib ketdida odamlarni xuddicha xuddichi och qolib ketganga o'xshaydi judayam man vapshe hayron de sherim qolib ketdi mana an yoqda sher muallifini topish kerak bo'lgan man o'tiribman kitobchani qo'yib qo'yib yana rasmini ko'rsatdim mana bu kimni sheri deb yana yo'qotib ochib debochissini de umuman de keyin shundan keyin ikki yuz to'qson to'qqizta bo'ldimi bitta qoldi deganda shapdim knopkani bosdimda o'chirib qo'ydimda chiqib ketdim endi bu darajada ular ahmoq shunaqa savollarni berib gapirgan man ahmoq emasman bunaqa ko'rsatadigan man aytmoqchiman odamlar bizaniki seks o'n sakkiz plyus porno nimaligini yaxshi tushunmaydi ularga prosta kalta yubkada chiqsa ham bo'ldi uyatsiz sharmanda deyiladi yoki mana mana shu holatda chiqqanim yomon turibdi mana izimi chunki kecha boshqacha ko'ylak kiygan edimda qattiqroq edida shunga de o'sha mana bunaqa qilib chiqilsa ham bo'ldi uyatsiz deyiladi endi izi ko'rinmasa kerak lekin ko'rinsa bilasizlar nimani iziligini bilasizlar o'zinglar lekin bu ham normal holat plyajga boringlar купальник bikinidagi qizlarni ayollarni ko'ringlar dunyoni ko'ringlar jannat dunyoni o'zi shu shuyerda o'zi jannat bizada tabiatni ko'ringlar hayotni ko'ringlar mazza qilib yashanglar yo'q обязательно u unaqa kiyibdi bu bunaqa kiyibdi anu anutida anunaqa bunaqa bilmasam bilmayman lekin man hech kimga ataylab qilayotganim yo'q umuman man o'zimni ma hayotimni yashayapman ataylab kimga m men o'zimni sevaman menga o'zim yoqadi hozir aytayotgan narsalaringiz normal holat dedinizda endi <laughs> o'zidan <laughs> o'zi savol tug'iladi holat qanaqa bo'ladi nenormal holat birovni haqoratlash birovni so'kish o'g'rilik qilish hasad qilish birovni qarg'ash birovni soch yulishib urishish qancha qizlar mana chiqib ketdi libosdachi libosdami libosda nenormal holat nenormal misol uchun bu normal holat man uchun lekin uchni ko'rsatish nenormal holat bor bizda unaqalar ham bor unaqalar ham bor yoki просвечивать qiladigan endi u bizada emas yevropada bizada masdgangiz прозрачный прозрачный полностью ichini ko'rsatish ненорма holat lekin mana plyajlarga borganda ham ko'rasiz ip qatorida kiyiladi u uyoqda normal holat o'zini joylari bor hamma yoqda masalan man basseynga borib shubada tushmaymanku mana basseynga borib kupalniklarda rasmga tushganman paltolar kiyib kiyimlarda tushmaymanku man купалнik kiyib rasmga tushaman bu man normal holat qabristonga ro'mol o'rab borish kerak ro'mol o'rab uzun ko'ylak kiyib azani o'zini ko'ylagi bor to'yi o'zini ko'ylagi bor hammani o'zini ko'ylak mani o'zimni uslubim bor man sportiвный kiyim ham kiyaman uzun ko'ylak ham kiyaman kalta ham kiyaman ochuv sochuv kiyaman lekin ochuv sochuv deganda dahshat ochuv sochuv kiymayman unaqa u darajada ochuv sochuv kiymayman maah ha mundoq sal ko'rinadiasham tusharahop hozir nilufa bir narsani aytdingiz mana dunyo zo'r chiroyli jannat dedingiz sizni tasavvuringizda asl jannat qanaqa oy mani tasavvurimda asl jannat endi shu odam haqiqiy jannatni biza manimcha u dunyoda agar ko'rsak bu katta gap o'sha <laughs> yerdagi jannat jannatdir lekin man bu dunyoni o'zida ham do'zax ham jannat bor deb o'ylayman bu dunyoni o'zida inson qilgan ishiga javob beradi qiynalib azob chekib jon og'rishi yoki farzandlardan buyurmagan yoki ota onadan buyurmagan yoki xor bo'lishi shu do'zax shu yerni o'zida qilgan yomonliklariga javob beradi jannat mana jannat quyoshni o'zi oyni o'zi yulduzni o'zi osmonni o'ziga kuni o'tgan kunimi ko'rdim man историяga ham qo'ydim qip qizil osmon go'zallik bu tabiat mana shu ovqatlardan oh ta'mini bilyapmiz mazasini bilyapmiz yeyopmiz yuryopmiz gapiryopmiz oqibat ok mehr muhabbat sevgi hammasi farzand buni hammasi man uchun xuddi jannatde behisob shukur deyman qarang o'sha hozir aytdingizu man o'zimga yoqadi deyapsizku hop o'zizga yoqsa nega boshqalarga ko'rsatish uchun har xil liboslardagi sha ko'paliklardagi rasmlarni ijtimoiy tarmoqqa qo'yasiz maqsad hamma ko'rsa o'zimga yoqqanini man yo'q bundan bilasizmi qarang san'atkorman san'at sohasida bemalol biza bu ko'ylaklarni olib ko'rsatib fashion kerak bo'lsa купальникlarni ham reklama qilamiz kiyimlarni ham ko'rsatamiz bu reklama biz reklama qilib beramiz pul haq olamiz bunga ha o'lsin tirikchiliging shundan iborat bo'lsa deyilsa н no, bu yomon ish emas bu e, bizani sohamiz mana rol o'ynaganda ham fohisha rolini o'ynaganimizda e o'lib ket shunaqa rol o'ynaganingdan biza o'ynab beryapmiz balki bunaqa bo'lmayli bunaqa bo'lsanglar bunaqa buna bo'lasizlar shu uni vrach chiqib o'ynab bermaydiku yoki quruvchi chiqib o'ynab bermaydiku quruvchi binosini quradida o'tgan ketgan o'sha binoni ko'rib ketadi voy kim qurgan ekan vrach kasal ko'radi kasal Ke, bo'lgandan keyin shifokorni oldiga keladida o'shanda vrach ko'radi qilgan ishini yaxshi qildimi yo'qmi a biza san'atkormizb o'sha fotolardan videolardan ko'rib mazza qilishadi <laughs> i̇şte, mani jahlimni chiqaryapsiz eshitaman prezervativ ishlatib reklama qilishmaydiku pampersni chichib qo'yib reklama qilishmaydiku ko'rsatib siz ko'rsatib berishingiz shart emasku u narsalarni to'g'rimi yo'q reklamaku u ham pul beradi tem bo'ladi hozir agar prezervativ ishlatib reklama qilib bersangiz bilasizmi hozir 'n ming olayotgan bo'lsa yigirma ming olasizda oki pam ana shu pampirda foydalanid voy yaxshi to'laydi unda bilasizmi bu ham real to'g'rimi pодписчик milliard bo'lib ketadi bilasizmi odamlarni o'zi shunaqa вообше şey mazza qilib yuboradi milliardga saks milliardga ketadide ke reklamalaringiz tiqilib ketadi hamma sizga yozadi reklama qilib ber reklama qilib ber reklama qilib ber deb bu bir lekin bu уже chegaradan oshish deyiladiyu man sizga aytyapman mana o'n sakkiz plus porno seks o'shani farqiga borish kerak manda flirt просто флиртование mundoq qilib qo'yiladi bundoq qilinadi o'ldi u yog'iga o'tilmaydi tugaydi u yog'iga tushunyapsizmi bu chegarasi borda misol uchun o'sha pamperslarni şey, ham me'yorida chiroyli qilib ko'rsatib reklama qilsa bo'ladi lekin ochiq oydin bunaqasiga ko'rsatsa bu уже chegaradan oshgan bo'ladi unaqa narsa yo'qku yo' osha siz uchun chegara bor ekan ha chegara bor bizani e, odamlar tushuni bizani odamlar qabul qilgan mani kelin deb kelin atlas ko'ylakda uzun sochli kelin deb mana shunaqa man sakson yoshga kirganimda ham assalomu alaykum deb piyolada choy qo'yib beradigan holatda qabul qilishgan mani bir tomonlama man xursandman bundan bir tomonlama ham man yaxshi nom bilan chiqqanman a yomon rol o'ynab mashhur bo'lmaganman и asosan yaxshi rol o'ynab mashhur bo'lganman avvaling xor bo'lsa bo'lsin oxiring xor bo'lmasin degan gapchi yo'q xor bo'lmaydi bu bitta ularni gap so'zlari bilan agar ularni gap so'zlariga kirib e, yuradigan bo'lsam man bir burchagiga tiqilib olib yashash kerak emas o'lish kerak deb qo'yishim kerak eng kuchli inson eng kuchli inson hech qachon birovni fikri bilan yashamaydi o'zini fikri o'zini hayoti o'zini dunyoqarashi bilan yo'l tutadi va yuragiga qalbiga yaqin nima bo'lsa o'shani qiladi qaranglar <laughs> bu ijod qilar ekan xalq uchun lekin birovni fikri qiziqemas ekan g'alatiyku bir biriga qarshi yo'q agar hammani fikrini inobatga oladigan bo'lsangiz shu insonlarni o'zini profiliga kiring ko'ring qanaqa holatda masalan birinchidan birinchidan ollohdan gapirishadi u dunyoingni o'yla san do'zaxiysan san vaholanki haqqi yo'q unaqa deyishga u bilmaydi balki ma man undan ko'proq toat ibodatimni qilardirman so'kadi so'kib profiliga kirasiz ayol kishi turibdi erkak kishi po'pasidan o'shagan ko'kragidan o'shagan ochiq turgan shunaqa holatda anaqa lentaga narsalarini qo'ygan yana bittasiga kirdim manga yozgan voy wow, uyatsiz san bunaqa yechinib ko'rsatyapsan unaqa bunaqa yozaveradi yuzi har bitta postimga ge yozavergandan keyin voy bu charchamagan mana shu doston doston kim ekan deb kirsam banniy holatda anaqa vannada mana bundoq qilib turibdi o'zi mana bu ochiq полностью и mana bunaqa qilib turibdi nol подписчик anaqa o'zi podpiska tashlagan bittami ikkita rasmini qo'ygan shunaqa odamlar qo'shimcha akkauntdan kirib olib bu manimcha mani yaxshi bilganmi mani yuzimga aytolmay orqa vaotdan unday gapiradigan insonlarmi bilmayman endi o'ziga yarasha har bir insonni dushmanlari bor balki shulardir shu o'zlariga kirsangiz o'zlarini tiqilib yotibdi uyatsiz narsalari mandan besh battar uyatsiz narsalar qo'ygan lekin podpiska tashaydi manga har kuni yuzta ikki yuzta voy dod jonimga tegib -get ketdi har doim ko'raveramanmi buni deydi bittasi yozibdi ro'za oyida ramazon ro'za oyida voy ko'rsatmagan an ayol kishini past tomoni borku o'sha joying qoldi sani bitta o'shani ko'rsatsang bo'ldi deb yozyapti de keyin so'kib man aytdim jonimga tegib ketding nima qilsam hamma yoqdan sen chiqyapsan уже ko'nglim aynayapti bitta o'sha joyingni ko'rsatishing qoldi endi sani deb man aytdim avvalambor assalomu alaykum ro'za oylarida de, dedim u joyimni ko'rsatmayman dedim ozgina sabr qilib turing ro'za oyi tugasin обязательно ko'rsataman u joyimni lekin agar joningizga tekkan bo'lsam bloklab qo'ying mani bo'ldi mani ko'rmaysiz dedim bir haftadan keyin yana yozyapti voy dod jonimga tegdi odamlar tashna shu narsaga tashna jonimga tegdi deyd de hamma yog'iga vaholanki bitta nima bitta man man masalan ko'rsatayotganim yo'q lekin qancha odam ko'rsatayotganlar bor internetga kirishsin boshqa aktyor aktrisalar xonandalar ochiq kiyib chiqqanlar tiqilib yotibdi nima sabab manda bular bunaqa зациклились ya'ni to'xtab qolishgan manda nima sabab man unaqa u darajada ochiq oydin ko'rsatayotganim yo'q ko'rgandirsiz boshqa profillarda boshqa yulduzlarni boshqa san'atkorlarni o'zimizani o'zbekiston yurtidagilarnimnn borda bor hmm? <laughs> bor shundoq oyog'ini ko'tarib bor to'g'rimi bor mundoq mashhur taniqli man endi aytmayman ularni uni ishi oyoqlarini ko'tarib kоlготka kiyyapti anaqa нижний belyoda ochiq uni reklamasini qilgan bor тоже yulduz taniqli o'zimizni o'zbekistonda man hali u darajada нижний билоni reklama qilganim yo'q lekin kutib turinglar bu holatga ham keladi hali qilamiz vy y man lekin bitta narsani aytaman profilingizni kuzatdim bilmadim o'zingiz ham hozir kuzatib ko'ring boshqa talab hech ham bir normal bir комментарий ko'rmadim u lekin bitta narsani aytaman tomosha qilib turganlarga ham birinchi profilida ko'rgan kommentariyamni yozgan odam oxirgi qo'ygan narsasini ham kuzatihyapti lekin demakki man o'zimcha o'ylayapman odamlar o'zi so'rayaptimi deb ham o'ylab qoldimda ya'ni dilfarni определенный kuzatuvchi komandasi bor o'sha negativ yozadi boshqa qiladi u hamma narsasini kuzatishar ekan 'shaning uchun balkim o'sha yerda qiziqdir ularga balkim yana bilmadim endi bu qo'yayotgan rasmlaringiz holatlaringiz videolaringizga erinizni munosabatini bilmoqchiman ah, o'z sizni ha ko'rsataman man hattoki mana bitta post qo'yilganda ularni qornilari и mani qo'lim turibdi ko'rdingizmi yo'qmi bilmayman u yoqgacha bormabsizdaa shunkirishib ketib qolaman o'sha foto ulardan chiqqan idea dedi uundi davay shunaqa qilamiz dedi давайте dedimda de, oldik lekin endi j слишком ochiq sochiq kiyinib chiqmagin ko'rsatmagin xalqqa kerak emas e, mana uyni ichidagi jarayonni bolalarni uyni ko'rsatmagin deydilar mana shu narsalarni ko'rsatma deb shunga zapret qo'yadilar chunki baxtni bekitish kerak baxtni inson o'zini baxtini ko'rsatish kerak emas shu a bu ko'rsatayotganlarimni xo'jayinim ko'radilar unaqa ja qattiq anaqa qilmaydilar masalan voy nima qilding u bu deb topolon janjal qilmaydilar sal yopiqroq kiyinib chiqsang yaxshi bo'lardi yopuqroq kiyinib chiq deyishlari mumkin siz bunga amal qilmaysiz qilaman amal qilaman qish keldiku сезонный amal amal qilgin yo'q mana bunaqa holatga ruxsat beradilar bunaqa narsalarga ruxsat beradilar bu kalti kiyishlarimga ruxsat beradilar endi aytyapmanku chegarasi bor chegarasi bilan qilgin deydilar hamma narsani ho'p chegarasi bilan deganlarida nimalarni nazarda tutadilar misol uchun qaysi holatiz chegaradan o'tish hisoblanadi endi yalang'och chiqish bu уже bo'ldi tamom deyilganida de? yoki e, ichki belyoni reklama qilish bu mumkin mm -hmm. emas penuarlara chiqish mumkin ko'rinib turadigan penyuar emas mana halatlar bo'ladiyu unaqa holatlar mumkin masalan reklama qilib bersak unaqa holatlarda mumkin hop <imle> masalan erkak kishi baribir ko'cha kuyda yuradi oshna <out> oilasi bor balkim erinizi o'zbek kanallarni ko'rmagan endi ko'rishga o'tgandir lekin ularni atroflarida doimiy o'zbek segmentlarini kuzatuvchilari bor voy xotiningizni ko'rib qoldim mana bunaqa qilibdi degan gaplargachi qarang endi bizani oilani bilgan odam bizani yaqinlarimiz bizani yaxshi bilgan odamlar bizani shu darajada ko'z tegmasin hurmat qilishadi bilishadi va qanaqaligimizni bilishadi bu mani kasbim и e bunga normal holatda qarashadi endi mana bu yozayotganlar bizani oilamizni bilmagan insonlar allohga behisob shukur kelgan odam uyimga uyingizdan nur taraladi deydi chunki har doim uyim top toza ovqatlar tayyor eri hurmatini joyiga qo'yib qo'yganman haligacha bilasizmi xo'jayinim kelsa o'zimcha yana kelin salomlar qilib qo'yaman turmush o'rtog'imni oyoq kiyimi artiladi kerak bo'lsa oyoqlari yuvib qo'yiladi har kuni massajlar ham qilinadi aytganlari aytgan etken, deganlari degan har bitta gaplari ularniki qonun qoida uyda bizani uyda er xo'jayin er boshliq bu mani kasbim bu e, kiyinishim uslubim stilim bu ko'proq zamonaviy holatda xo'jayinim e, fikrlashi zamonaviy uh, ruslashgan uh, ruslashgan deb ham uh, qanaqa desam bo'ladi ruslash zamonaviy fikrli edilar bular uchun misol uchun mana mana bu ko'ylak normal holat kalta kiyilgan normal shim bir xil payt o'zlari aytadilar issiq kiyinib ol shim kiyib ol bor shim kiyib chiqqin deydilar manimcha hozirgi kunda ko'p erlar shim kiyi demasa kerak lekin aniq biladilarki man hech qachon hayotda boshqa ko'z bilan boshqa niyat bilan boshqa erkakka qaramayman har bir masalan gaplashayotgan odamni ukadek akadek o'rtoqdek qabul qilaman pismiqlarcha hech qachon ish tutmaganman erimni hurmat qilaman erimni sevaman va erdan boshqaga umuman qaramayman shuni biladilar imtihonlardan o'tganman ishonchlariga kirganman shuning uchun ular bu sani sohang mayli me'yorida ishlagin me'yorida chegaradan chiqmagin deydilar chegaradan chiqish siz aytgandek o'sha bikinida ipli narsada yoki ichkari tomonlar ko'rinishlari umuman to'liq variantda o'sha chegaradan chiqish shaxsiy hududda ham chiqmaysizmi shaxsiy qanaqa shaxsiy udd eringiz bilan yo'q tashqariga chiqmayman uy ichida bo'laveradi bo'ldi tushundim biz suratga olayotgan manzil bu volidan restorani biz uni xizmatchilari va rhbariyatiga alohida minnatdorchilik bildiramiz bu chotki tv kanali mehmonimiz nilufar hamidova ho'p yana bir holat pastel holati rasvoyngizni chiqarib tashlaganni erinizni hammaga ko'rsatdingizu amadaa o'sha holatlar haqida ham tushuncha bering bu holatla ham ko'p muhokama bo'lganda shu darajada bo'lganmi yoki ko'rsatish kerakmi bu bilasizmi qanaqadir variantda mani anaqam bo'yicha motivatsiya bermoqchi bo'lganman odamlar tushunmadi yo'q mm. impotientlarga emas bu o'zi aslida ering bormi ering bormi ering bormi erin deb so'rayverdi ayniqsa xotinlar ayollar yozaverdi eringiz bormi eringiz bormi eringiz bormi oxiri man dayrektga yozurdi ma, yozurdi dayrektkada keyin oxiri bitta varianti erim bor mana ko'rdinglarmi deb pomada edi pomada surkalib ketgan edi aslida uni rostini aytaman turmush o'rtog'im qilmagan edi ular hali ishdan kelmagan edilar ham qip qizil pomada miyamga urdida kelib qoldida fikr de surdimda o'shani oldim mana erim bor qaranglar mana sog'indim u bu qildi man kutib oldilar meni dedim a yana bitta variant Iı, bu er xotinlar bir birini qattiq yaxshi ko'rsin bir birini sevsin mana shunaqa erlar ham bor ekanu deb xotinlari misol uchun eriga murojaat qilsindeb bir biri bilan qattiq mustahkam bo'lsin sevgisi degan ma'noda o'shunaqa rolik video chiqardim дикийi shu bilasizmi bizani ayollarga maslahatimda ayollar bir xil payt man aytdim kuzatmanglar mani undan ko'ra o'shani o'rniga o'shani vaqtiga manga jonli sifatli pодписчикlar kerak u sizlar kuzatib mayli kamaysa kamaysin ko'paysa ko'paysin yaxshi yaxshida aytmoqchimanki undan ko'ra boringlar o'zinlarga qaranglar salonga boringlar yasansan qilinglar eringlar kelsa choy poy ovqatini to'g'irlab qo'yinglar yaxshi kutib olish kerak internetda o'tiraversa buyog'i semirib ketaversa keyin eri kelsa voy bolamga uni olish kerak voy bolangizga buni olish kerak voy maktabda u bo'ldi bu dedi yo'q problemani gapirish kerak emas bizani ayollarda sal taktika erga nisbatan noto'g'riroq erga tegib oldi bo'ldi o'zini tashlab qo'yadi erga tegib olgandan keyin sizlar bo'ldi butun umr kelin sizlar umringlarni oxirigacha eringlar uchun kelindek yurishinglar kerak har <laughs> doim свежий ko'ylaklar <laughs> kiyib <laughs> qiliqlar qilib kılık, romantika erkak kishidan chiqmaydi bu narsa ayol kishidan chiqadi bu narsa ayol kishi harakat qilsa ana o'shanda mani kuzatmaydi eringlar o'shanda qiliq qilsanglar eringlar nilfarga o'xshab bulg'lab tashlaydi <laughs> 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 ayollar fikrlarini yozib qoldirasizlar o'sha o'sha gap gapimiz hali ham kuchda va'damiz kuchda jamoasi maxsus sovg'a tayyorlagan eng ko'p kommentariy yozgan odamni topamiz va albatta efirda ularni yuzlarini ham yoritamiz sovg'ani albatta topshiramiz bu просто safsat emas sizlar yozinglar kommentariya laklarni bosinglar va albatta hozirgi fikrga ham ayolla bundoq qilingar bundoq qilinglar degan fikrlarga ayollar uyda o'tirib bekor o'tiribsilar baribir gogoda ochganda kommentariya yozib qo'yinglar darvoqe yana bu shartimizni bu e'lonimizni biz barcha g'ofurovaa e'lon qilib boshlagan edik sizni kommentariyalaringizga hisoblab chiqib javob yozilgan javob qoldirilgan raqam qoldirilgan qo'ng'iroq qilsanglar albatta sovg'ani topshiramiz to'qson sakkiz kodi bilan sakkiz yuz yigirma yetti yetmish besh to'g'irlab qo'yasan ah to'g'irlab ho'p ho ishlayapsan tinmayapsan hozir ham boya yuqorida bir narsani aytdingiz man musulmonman alhamdulillah dediz man ham bilaman hamma narsani tushunaman dediz bugungi kunga qadar qilayotgan ishlaringiz nechog'liq musulmonlikka to'g'ri keladi deb hisoblaysiz liboslar kiyimi videolarga olishlar pomada bilan bulg'anishlar ularni hammasini ochiq oydin o'sha baxtni undan ko'ra ko'rsatgani yaxshi deb yozishadida hozir boya baxtni berkitish kerak dedingizku yo'q baxt ba si baxt ko'z tegadi voy hozir ko'z tegsa bilasizmi nima bo'ladi hamma yog'igiz ko'z bo'lib ketib qoladiu nechoqli musulmonlikda faqat rostini ayting urinmang aylantirmang bu amirxonni <kitabu. laughs> ko'rsatuvi emas voy aylantirmayman ay, ay, musulmonlikda inson ichki qalbi toza bo'lsa bo'ldi usti uh, yer yaratildi kristali yo'q ya. man farishta emasman yer yaratildi odam ato mama havo yalang'och tug'ildi yaratildi e yer odam ato mama havo yaratildi yalang'och yaraldi e o'lyot chaqaloq tug'ildi chaqaloq tug'ildi yalang'och tug'ildi odamzod o'lyopti yalang'och ketyapti tushunyapsizmi gap kiyimda emas libosda emas man bir xil payt bilasizmi ada yurgan fohishalar ming marta yaxshiroq deb o'ylayman chem an yoda o'ranib olgan o'zidan sipona yasab olgan chunki judayam ko'p maskali insonlarni ko'rdim shuning uchun man libosga qaramayman man hattoki mana bu yerda yulduzlar taqib manabu yerga mana bunaqa taqib olib bir nimalar qilib chiqishadiyu a soch rock n rоll bir nima stillarida u bular o'zini hayoti o'zini turmushi o'zini kiyimi o'zini xohishi bo'ldi manga ziyoni yetmayaptimi bo'ldi manga ziyoni yetmasa bo'ldi shuning uchun libosga kelganda man bu musulmonchilik libosda deb o'ylamayman musulmonchilik insonni ichki dunyosida qilgan harakatida amalida miyasida yuragida man balki yurgan yo'limda duolarimni o'qib yurardirman xudo xudo deb yurardirman lekin behisob shukur allohni nazariga tushgan insonman baribir chunki xudoyimni o'zi mani hech narsadan shu hayotimgacha kam qilmadi doim to'qchilikda o'sdim hamma narsam bor yeganim oldinda yemaganim ketimda xohlagan narsamni hozir ham chiqib kelib yeyman sotib olaman bu e, hammaga ham beriladigan anaqa emas imkoniyat emas buboh sizga bergan keng imkoniyatdir bir kun qalbingiz ochilib siz ham to'g'ri yo'lga o'tishligingiz uchun hech hecmalekin hozir noto'g'ri yo'lda emasman noto'g'ri yo'lda kim deb adi o'zi mana shu to'g'ri yo'lda bo'lasin o'ylaysizmi hozir namoyish qilayotgan narsar to'ppa to'g'ri yo'l yo'q bu noto'g'ri yo'l ham emasda bu umuman noto'g'ri yo'l emas yo'l ham emas to'g'ri ham noto'g'ri ham emas bu stil uslub bu hayot yo'nalishi hayot yo' hayot insonni hayoti o'ziga xohishi bo'yicha yashash bu xohish xohish to'g'ri noto'g'riligini baribir biza hech qachon aytolmaymiz nima to'g'ri nima noto'g'ri hech qachon ko'z amal deydi quloq ham deydi bir xil payt ko'rib turib biza umuman noto'g'ri narsani ko'rayotgan bo'lamiz eshitib turib biza yolg'onni eshitayotgan bo'lamiz vaholanki ishonib o'tiramiz ha bu bor haqiqat o'z qulog'im bilan eshitdimu deysizu lekin siz noto'g'ri gap eshitgan bo'lasiz dilufar qo'lingizda telefoningiz bor internet tarmog'ida yo'q odam emassizmutarali shukurullo domla yana bir ikkita mana shu din sohasidagi mutaxassislarimiz gapirayotgan gaplari ko'zingiz tushadi lekin o'sha mutaxassislarni o'zini hayotini qarang real hayotini qarang har bir insonni o'sha mutaxassislarni o'sha din tomonidanmi boshqami men ularni endi yomon deyotganim yo'q lekin qancha muammo bo'lgan internet tarmoqlariga gə chiqib ketgan oilaviy mojarolar to'g'rimi ayollarni o'zi yig'lab dodlab voydo deb anaqa qilishgan nolishgan to'g'rimi kim haq kim nohaq bilmaysizu tangani ikki tomoni bor domlani aytganini qil qilganini qilma a mani ham unda san'atkorni kasbimni ko'ringlar hayotimga aralashmanglar yo'q aralashayotgani yo'q просто buni muhokama qilishayotganii sababini aytib beramanda misol uchun sizni unaqa ochiq oydin videolaringizni ko'rib yoki bo'lmasam liboslaringizni ko'rib sog'lom erkin davleniyasi ko'tariladida baribir ko'tarilsa ko'tarilsin ko'tariladigan ayoldirmadim manda tovba qildim nima endi o' endi hammanga ko'tartirib yuravermaysizku shuning uchun ayollar ishlanglar o'zinlarni ustinglardan вот и все ishlashsin eriga qarashsin endi man aybdor emasmanku agar bir xil ayollar o'ziga qaramay anaqa voy bolamch kimda bola chaqa yo'q hammada bola chaqa bor hammada uy ro'zg'or bor hammada ish bor hammada er bor eplasin ayol kishiga qirqta jon kam qirqta jon deyilgan berilgan deyilgan to'g'rimi hop donalarni biron bir aytgan tavsiyalari nasihatlari hech qachon ta'sir qilib o'ylab ko'rish o'ylamaganmisiz yo'q eshitaman işte domlalarni gaplarini ham eshitaman işte lekin e, baribir ichki o'zimni intsi ichki o'zimni qalbim yuragim nima desa o'shani qilaman masalan qaysi domlalarni ko'proq eshitasiz işte. abror muxtoriy ham eshitaman işte lekin voy hambor nimalar yoqadi nima kein shukrulla odamlarni eshitaman shu yoga har gal bir xil payt fikrlariga qo'shilaman bir xil payt qo'shilmayman endi hozir rostini aytsam esimda yo'q lekin juda yam odamlarni hamma domlalar bir xilku to'g'ri yo'lga yo'naltirishadi harakat qilishadi iymonli e'tiqodli bo'lishga shu abrol tavsiyalari abrol e, akani aytayotgan oh, fikrlari maslahatlarioiroddiy oh, oxirgi eshitganim anaqa aslihu nasluhumi deb chiqibdilar <laughs> o'shani ham eshitdim rosa kuldim lekin juda qiziqarli qilib gapirib berganlar xo'p qarang kecha kecha mana kuni qayerdadir ko'rdim eshitib qoldim misol uchun bir odam bir joyga daraxt eksa o'sha daraxtni o'sgandan keyin uni soyasidan mevali bo'lsa mevasidan foydalanishdiyu u o'lib ketgandan keyin ham savobi borib ekan siz bugun ekayotgan daraxtlar yalang'och daraxtlar meva bermaydigan daraxtlar misol uchun qilayotgan ishlaringizni nazarda tutyapman bu sizni fikringiz to'xtang ho'p nima meva beradi hozir mana shu yalang'och yurishingiz yarim yalang'ochligizтаой пополам yarim yalang'och yurganim yo'q yo'q mana man yelkangizni ochib yurishingiz nima imkoniyat nima foyda beradi tomoshabinga kelajakda misol uchun bu manga bitta' to'g'ri bitta bo'lsa ham isbotli oh. keltirib bering mana shu narsani ko'rganda odamlar такoy mazza qilib oladi deydigan sa va bu narsani ketdan yana bir savol tug'iladi ertaga farzandlaringiz ham shunaqa bo'lishligiga zaminda onamga mumkin nima manga mumkin emas deydiku endi qarang har bir insonni o'zini dunyoqarashi bor o'zini yo'li bor o'zini fikri bor agar bunaqa ochiq kiyinib chiqqanim kimgadir ta'sir qilib yomon ta'sir qilib u ham shu yo'lga kirib ketayotgan bo'lsa demak u odam emas u o'qimagan bilmagan hech narsani tushunmaydi u o'zini yo'nalishini tanlashi kerak o'zini fikri bo'lishi kerak bu bir bu bilan hech kimni man yomon yo'lga kirgizib qo'yayotganim ham yo'q yaxshi yo'lga ham kirgizib qo'yayotganim yo'q bu neytral holat bu kiyinish uslubi kimdir bundan moda olardir kimdir olmasdir bu uni o'ziga bog'liq lekin bitta mani deb agar dunyo hamma yoq zo'r bo'lib ketib hamma haqiqiy o'ranganlar <laughs> <laughs> haqiqatdan ham muslima musulmon bo'lib bo'ldi hech kimga yomonlik <laughs> qilmayman deganida edi qani edi qani edi lekin unaqa emasku man niqobda yurishni yomon <laughs> ko'raman <laughs> va niqobda yurganlarni yomon ko'raman bo'ldi man o'zimman manga bu kiyim yoqadi manga yoqadi nimaga man endi yoqqan narsani qilishim kerak emas mman boshqa narsa qilayotganim yo'qu yo kimnidir ki, ustidan uh, yulib olib beri man kiyimini olib qo'yayotganim yo'q o'g'irlik qilayotganim yo'q birovni haqqini olayotganim yo'q ho'p hozir hozirgi qilayotgan ishingizni manga foydali taraflarini aytib bering jamiyat uchun bugun qilayotgan ishlaringiz qilib bo'lgan ishlaringizni jamiyatga tomoshabingasizg mani rollarimdan mana rollarim o'ynashlarim roliklar qo'yish mana oxirgi postni qo'yganimda курение вредит для здоровья deb qo'y voy man uni aytaman tan olish kerak o'rtoqlar judayam zo'r bo'lgan rolik yoqdi manga oddiy juda mana bunaqa qilib o'ylaydigana emas oddiy qilib tushuntirib qo'yganlar bu tomonlama haligi oqni ko'rgan yoki qorani ko'rgan oqni ko'rmayapti demanglar haqiqatdan ham chekish sog'liqqi zarar ekanligi to'g'risida roliklarni ko'rdim bor yaxshi narsalar ham kecha bir mehriddin aka rahmat bilan suhbat qilgand dunyoga qarashga bog'liq degandilarda to'g'ri bir tomondan shunaqa qarashga bog'liqu lekin bugun mana kinochilarimiz tarafidan taqiqlar qo'yilgan badiiy kengashdan pichoq tiqayotgan sahnani olib tashlanglar aroq ichayotgan sahnani olib as nega targ'ib bo'lib qolmasin deb bugun sizni ijtimoiy tarmoqda qilayotgan ishingiz targ'ib bo'lib qolishi ehtimoli juda yam ko'p sababi bugun luizani bugun dilnoza kubayevani bugun jumladan nilufar hamidovani ideal deb biladiganlar uni ko'zi uni qoshi uni sochiga havas qilib intiladiganlar bor qarasa uzun soch mana qara mana bu aktrisani bolam sochingni kesmagin deb ko'rsatayotgandi kecha oyi mana buni qarang man b faxku fax desa endi misol uchun yarim yalang'och bu faqm emasku yo'q sizni qarashingizda faxemas mani qarashimda bu uchun bizani o'sha fax deganlar shuni chiqsin chekkagade chet elni birov aylanib kelib ko'rib kelsin bizanikilar bitta tema bitta yo'nalishga kirib olganda burchakdan chiqmayapti tashqarini ko'rmayapti mana shu gap shunda bu faqemas bu umuman bu bu normal holat agar qarang man bitta narsani aytamanda qani edi deyman mana e, eh, yopuroq kiyinib yb sal bu yoq ochilib qolsa shuv deb hamma qaraydi voy ana ochilana ana ana ko'ryapsizmi lekin ochuv kiyinib yuraversa yuraversa yuraversad постоянно ko'nikish bo'ladi o'rganish bo'ladida qaraydida a bu ochuq kiyinib ko'ylagi deydi bo'ldi erkaklar o'zi ozi sal mana bu yog'i sal ochilib qolsa mana shundoq qaraladi och bo'lib ketadi hozir shu holatni o'zida juda ko'pchilik bilmayman och kirib просмотр qo'yib нормальный narsani qo'ysangiz unchalik ko'rmaydida sal mundoqroq qilsangiz dod deb uborishadi lekin sal narsaga ko'zi to'q bo'lishni o'rniga aksincha bo'lib ketyapti qani edi oldingi davrida lyamkada kiyib yurishardi kalta kiyib yurishardi и e норmalьно o'tib ketardi hech qanaqa his tuyg'u erkaklarda bo'lmasa normal holatda o'tib ketilardi ko'ylak bu просто модный chiroyli ko'ylak deb o'tib ketilardi a hozir o'shanaqa kiyinsa hamma -oh, voy da deb qolishadi bu nimaga ko'z o'rganmagan yo endi chet elga chiqib turib unaqasini <tis> <tis> o'rganib kelgandan ko'ra mana shu yerda qisib yashagani yaxshi unda unda ahamiyat bermasin de kirmasin ko'rmasin nimaga kirib ko'radi unda chunki xoliydida chunki xoliydi o'zi bir o'rganish anatomiyani o'rgangisi keladi ayol kishini organizmini o'rgangisi keladi man sal mundoy ochib qo'yamanda unday ko'rgin organizmi qanaqa keyin u boshqa yoqga kiradida более chuqurroq ko'rsatgan narsalarni ko'rishadi kelajak uchun beriladigan zarar to'g'risida o'ylab ko'rdingizmi bunaqa banallarni ko'raversa erkaklar ertaga lekin man qo'yayotgan <laughs> narsa bu badan emas man sizga ko'rsataymi <laughs> porno <laughs> nimaligini ko'rgandirsiz <laughs> bilasizi b manga misol uchun man sog'lom erkakman mana o'zi ham yetadida mani qizimni uyg'otishga masalan manga bu ham mani ko'rmaganman bu dunyoni ko'rib ko'aman yo'q yo'q man bilaman endi siz ancha muncha narsani ko'rmaganz h ancha muncha narsani ko'rgansiz четки четкиni ko'rgansiz man demoqchimanki to'g'ri tushuningda bu narsa erta kelajakda haqiqatdan yosh avlodni qiziqmaslikka olib kelib qo'yadiyu bu bironta bir ayol kelib ayol ushlasa ham yashi o'tki turadigan bo'lib qoladiyu endi bu degani bilasizmi hammani uslubi bir xil bo'lib o'ranib yurish bu nima u'ranib yursin demoqchimasman ha mayli o'ranish bu moda dedingiz boya moda emas lekin bu diniy libos <laughs> bu diniy libos lekin bizani milliy libos do'ppi atlas adrasi o'shalar unutilib ketyapti undan ko'ra shunga ahamiyat berishsin sizga ham shu savol shunaqa kelishkera intrиa xolosmi rezonans holos man javob beraman mana shu suhbat chiqqan kundan boshlab to'rtta qo'ying to'rttalasi ham yeydi o'sha rasmni faqat uni ham yelkasini ochmasdan milliy kiyim lekin milliy kiyimlarni man juda ham yaxshi ko'raman man u niyatim bor planim bor bitta bir dizayner bilan gaplashyapmiz zamonaviy holatda qilingan ochuv sochuv emas milliy kiyim bilan aynan bizani zamonga to'g'ri keladigan do'ppi naqo anaqa nima tillaqoshlar o'shunaqa kiyimlar kiyardiz lekin yo'q man yaxshi ko'raman uni man hali ham yaxshi ko'raman man yo demayman qani edi tarixiy bir filmlar olinsa jon jon deb kiyaman man yaxshi ko'raman milliy kiyimlarimizni o'shani qani edi bizani qizlar o'shanaqa kiyinib yursa ko'proq o'shanaqa kiyinganlarni yaxshi ko'raman man internet tarmog'ida shu kuzatayotgan odamlarni sizga bo'lgan munosabatini ko'rib qo'rqib ketdimda agar ovozi chiqmaydigan bo'lsa man o'rganib qoldim otib tashlaydimi bular bu qizni degan fikrga ham keldimda juda yomon gaplar man o'zingizni instagramingizda ham biron bir yaxshi fikr eshitmadimd yo'q mani yaxshi ko'rgan подpiscчикlarim bor mani yonimni olganlar ham bor orada yonimni oldi san o'zingni bilgin deb bir biri bilan urushib ketdi qani telefoningni bir chiq gaplashamiz unaqa bunaqa mana shunaqa nima deydi разборкаmi ham bo'ldi aytmoqchimanki ko'chaga chiqaman boshqa dunyo hattoki bilasizmi yoshi kattalar ham qo'li ko'ksida de voy qizim voy opam mana shunaqa mani bilganlar man bilan shunaqa holat man hali biron bir marta hech kim bilan urushganim yo'q san'at sohasida ham hamma bilan yaxshiman o'zimni soham bo'yicha erimni og'aynilari bilan ham yaxshiman hamma bilan yaxshiman qarindoshlar bilan ham hamma bilan lekin internetga kirsam boshqa dunyo internetda umuman boshqacha bilmayman nima sabab qanaqa sabab balki odamzod ikki xilmikan ichida boshqa narsa ustida boshqa narsa chiqqanimda mundoq gapiradida a buyoqdan kirib olib yozadimi deb o'ylanib ham qoldim lekin unaqaga o'xshamaydi я в шоке deydiyu shunga hayronman xuddi man boshqa dunyoga tushib qolgandek lekin shu paytgacha xudoga shukur borgan joyimda hurmatim bor qaysidir qilgan videoyingizni qaysidir o'ynagan rolingizni evaziga bironta joyda misol uchun o'tirish bo'tirish o'tirgan paytingizda qilib an deb so'kib qoladigan birdan tashlab qo'yadigan muxlis bo'lishi mumkinmi bo'lgani bo'lmaganmi hech ham umuman bo'lmagan siz birinchi marta hozir otamhan qoshiqni hozir man bo'lishi mumkin bo'lgan holatda uchun qaysidir intervyum uchun mani kelib judayam maqtaganlar bo'lgan qaysidir intervyuchum yuzimga gapirganlar bo'lgan shu yerda mana shunaqa qilib tashyabsiz noto'g'ri qildingiz aslida holat qanaqangi bilmaydiku faqat siz o'ynagan rolingiz evaziga biror marta e'tiroz eshitmaganmiz yu qo'ygan videongizi evaziga mana internetda shuncha eshityapmiz real hayotda yo'q real unaqa bo'la единственный o'zbekchasiga aytaveriy nima bemalol любой bo'l любой faqat anaqa tutash taqdirlarda anavi shokoladni bekitib yegan joyim u o'sha paytda bo'lgan birga o'tirib qolganimizda mehmonga kelganman oyim bilan birga ayollar siz umuman bo'lmag'ur kelin ekansiz shokoladni ham berkitib yeysizmi qaynonangizdan umuman yoqmadi shunaqa ham kelin bo'ladimi deb haqiqiy urushib ketgan man bilan yonimdagilar rolku rol deb baribir rol bo'lsa ham deb tashlaganda shu darajada yo nafrat bo'lgan yo ishonib turib gapirgan shu faqat o'shanda bo'lgan bo'ldi qolgan mana bu qo'yganlarim hammasi internetni portlatyapsizu deyishyaptiternnjamiyatni ham hisobga olish kerak misol uchun yana bitta qarang sizgachi temachi bir normal tema yo'q ekanda mana hozir yana bir tema kelyaptida basseyndagi holat nima holat u basseyndagi cho'milish basseynda nimaga man nima bilan tushaman kiyim bilan tushaymi yo' emas u erkak kishi bilan quchoqlashib boshqau erkak kilmaydi qaysi erkak bitta basseyn u kinoku kino olinganku xop olingan k lekin internetga qo'yib yuborilgan shu narsaga tarqab ketgan u basseynda erkak bilan quchoqlashyapti quchoqlashyaptida u mani qutqaryapti man quchoqlamayapman u mani qutqaryapti endi shunaqa qutqaryaptiki boshqalar ham qutqargisi kelib ketadi ham qutqaryatiquchoqlab endi hamma har xil o'ylaydida man masalan mana mana shu apelsinni siz uy buni kattaligini deysizda misol uchun a mani fikrim bo'yicha bu katta emas bundan ham kattasi bor tushunyapsizmi banan emas banan yo'q banan yyi katta narsalarga qiziqarkansi banan desa bananni aytardim apelsin deb aytdim lekin tushunyapsizmi bundan ham kattasi bor lekin lekin katta narsalarni ham maydalasa bo'ladi mana maydaa ko'rdz lekin bundan ham mayda qilsa bo'ladi и har xil qilib yasatsa bo'ladi mana bu bunaqa holatda yasatildi anvi mikserda o'tkazib yuborib majag'lab tashlasa ham bo'ladi bo'ladiku mikrqla maydalab qo'yadi tushundigiz hammani fikri har xil mana kiyimda ham xuddi shunaqa hammani fikri har xil kimgadir bu zino deyilsa kimgadir bu normal holat normal holatda ular zino deb bilsa zinoni normal xullas mana shunaqada lekin chegarasi bor chegarasi bor chegarasi bor qiz ko'z zinosiga sababchi bo'lasiz baribir yo'q deng inkor qiling domlalar bosinglar endi sizlarni gapinglarni sababchi bo'lyapsizmi yo'qmi ha u darajada emas y darajasi bo lekin qaang darajasi qatdanas boshqa odamni his tyg'usini darajai qanchali ko'tariadi ima bo'ladi bilmaysizmi bitta man bilan hamma narsa anaqa bo'lib internet endi mani podpischiklarim uchunda mani podpischiklarim uchun shunaqa deyishyapti ular ko'z zinasiga sabab okay. bo'lyapsizmi <Zelensky> the so, yo'qmi bermayman javob bu ham javob o'rtoqlar mana shu javob o'rtoqlar hop internetni portlatyapman dediz a manga shunaqa deyishdi ko'pchilik shunaqa kimga qaramay shunaqa internetni portlatyapsan hali portlatayotganim yo'q portlatish oldinda hali hali ko'z zinosi emas boshqa narsa bo'lib ketmasin oldindan tayyorgarlik qilib aytib qo'yyapman tayyor turinglar hurmatli negativchilar tayyor turinglar qaysi nuqtalarga tayyor turibsiz yanayam anvi emotsional tarzda negativ yozishga tayyor turishsin mazza qilib yozishadi man mazza qilaman yoz nim qimoqchisiz qani taxminan prognozlar yo' endi hozir aytsam sekret ochilib qo'yiladiyu siz baribir ochmoqchisiz o'sha narsalarni endi u yo'q u сюрприз bo'lsin undan keyin aniq yana chaqirasizda chotkiga yo'q yo'q man to'g'risini aytaman bironta joyingizni ochganligingiz uchun chaqirganim yo'q mani haligi hayron qoldirgan narsa hayot shunaqa ekan u bilardim muxlislar bevafoliginiyu kecha spo orasida uzun sochli kelin bugun faxsh kiyimlarda liboslarda de, chiqyapti degan muhokamalarga sabab bo'lib qolishi juda tez bo'lib qoldi o'tishi undan bunga o'tib qolishia bir deganda o'sha qiziqtirdi mani bugun shunaqa bo'layotgan endi man o'zimcha o'yladimki bilmayman bu taklif deb tushunasizmi demak siz ertaga mana shu darajaga chiqdingiz hozir yani portlatish b arsala ertaga o'sha diniy libos kiysangiz ham rezonans beradi beradi sirrazi odamlarni mm -hmm. fikri mm -hmm. effekti mm -hmm. bo'lar ekan mm -hmm. bo'ladi lekin Bola ularni bergan fikri hozirgi fikri ham Uh, keyin beradigan fikrini ham foyda zarari yo'g'u lekin foyda zarar ko'proq o'zizga bo'lardi o'shanda degan fikrim yo'q emas chunki hozir internet portlatishni portlatmoqchiligizni o'ylayapsiz lekin oxirat xavfi haqida o'ylamayapsiz yo'q man masalan manga aytishayotganini aytyapman internetni portlatyapsiz deyapman lekin man aytmoqchimanki boyaham aytib o'tdim haqiqiy podpiscчикlar ko'pmi kammi haqiqiylari qolsin deyapman man man u прям подписка uchun yoki просмотр uchun emas internetdan chiqyapti manga instagram juda yam ko'p to'ylar reklamalar bu ish iş, ishim davom etyapti demakki xalqqa qaysidir tomonim yoqayotganki mani chaqirishyapti ko'z tegmasin to'yim ham bor kasbimni davom ettiryapman sohamni syomkalarim ham tushundim bular va boshqalar qilayotgan amallari ishlari internet tarmoqlarida ommaga kirishi mumkin portlatishi mumkin подpisчик ko'paytirishi mumkin lekin oxiratga layk like ham bo'lmaydi payk ham bo'lmaydi oxiratingizni ham o'ylang degan bo'lardim sizlarga va ko'proq sizga bugun uni oxirati har doim o'ylab yurish kerak har doim nafaqat bu mavzuda o'ylaydigan bo'lsa bu qizga aytinglar o'rtoqlar tahorat buzadigan libos yurmasin u unaqa kiyim emas yana tushuntirmayapman yo'q u libos to'g'ri u sistemadagi balga boradigan libos bo'lishi mumkin cho'milish liboslari bo'lishi mumkin вечерний kiyimlar купальik bu shaxsiy tanlovingiz shaxsiy shaxsiy tanlovingiz o'zizda qolsin tanlov nimaga boshqalarni ham shunga chorlayapsiz yo'q to'xtang kupalnikda borganim syomkalar qilingani bu noto'g'rimi nimasi noto'g'ri ommaga tarqatayotganingiz noto'g'ri купальникda de... boshqa odamni ko'rishmagan ular bitta man, bittem... mantta Kuba bittem... bittem... dilnoza man. kubayevani ko'rsatib bering manga bitta bitta dilnoza kubayevani ko'rsatib bering dilnoza kubayevani yo'li boshqa hayoti boshqa mani yo'lim boshqa hayotim boshqa eng asosiysi m manzil bir xil boradigan joyimiz yo'q manzil bir xil boradigan joyimiz lekin yo'nalish uni yashash turmush tarzi boshqa mani yashash turmush tarzim boshqa dilnoza kubayevani ham biza bilmaymiz qancha savob ishlir qilgan qancha yomon ishli qilgan nima qilgan qanaqa qilgan uni hech kim bilmaydi hisoi allohga ha hisobi allohga shuning uchun hech kimni hech qaysi bandani haqqi yo'q gapirishga san unaqasan san bunaqasan oxirating bunaqa bo'ladi man unaqa demadim yo'q o'i man sizni yomonlamoqchi emasman siz yaxshi insonsiz yaxshi qizsiz lekin o'ziniz gohida bilib bilmay yomon narsalarni targ'ib qilib <alam> qo'yyapsiz <CMC> balki bo'lishi mumkin balki bo'lishi mumkin lekin bu mani profilim agar gunoh qilmayman deb buni gunoh deb o'ylayotganlar bo'lsa bemalol chiqib ketaversin kuzatmasin lekin kuzatadi ho'p siz uchun to'g'ridir siz uchun yaxshidir bizni kuzatayotgan endigina ayollikka o'tayotgan o'smirlikka o'tayotgan qizlarga bolalarga umumiy tarzda ayting sizni tanlovingiz sizni tanlovingiz mana shunaqa yarim yalang'och kiyimlarni kiyib internetga rasm qo'yishlik to'g'rimi noto'g'rimi u unig ishi umumiy o'ziniz uchun emas umumiy ana tomosha qilib turganlar balki to'g'ridir balki noto'g'ridir to'g'ri joyi qayerda noto'g'ri joyi qayerda badanini ko'rsatsinmi qolgan joylarni razmerlarini ko'rsatsinmi uni nima foydasi bor manqayerdananman lебaнка emasmanku ho'p boshqalarga deyapman fikringiz man bilmayman man, bilmiyom, man, man, man ge, bu narsani man to'g'ri noto'g'ri bimaysizmia normal holatda ko'rinadi bu normal holatda sizga emas sizga hmm. emas tomosha qilayotganlarga bugun mana shu narsani oliyglar mandan deb ayta olasizmi birovga ziyoni yetmayaptimi eng asosiysi nimaga yetmaydi nimaga yetyapti kelajak haqqini kelajak shundoq ham agar buzilaman desa buzilib ketishi mumkin kelajak anaqadan saqlanishsa anvi голубой geylardan saqlansin лесбяnkalikdan saqlansin a bu hayotku erkak kishi xotin kishiga qarashi xotin kishi erkak kishiga qarashi bu nормальн normal lekin bun qertaga голобойлиka siz yo'l qo'yyasiz ertaga u erkak kishi bo'lib erkaklikka yaramay qoladi bu ha deb ko'raversa ko'raversa k'ko'zinio agar мужик bo'lsa qariydi bu qiz oti viagrami nulfar yo'q bu hayot bu yashash kerak hammasini qilish kerak sevish kerak sevilish kerak hammasi bo'lish kerak kerak bo'lsa kun ora seks bo'lish kerak voy ye bu hayot er xotin munosabatida demoqchiman nima bu u mumkin emas bu mumkin emas u mumkin emas bu mumkin emas yashagin lekin fikri buzuq bo'lishi kerak emas eng birinchi o'rinda shu fikr buzuq bo'lishi kerak emas boboylar yosh qizlarga uylanyapti bunga nima deysiz endi u boboylar yoshligida sizga o'xshaganlarni ko'rmaganda endi ko'rib ha bunga javob topiladi boboylarda internet bo'lmagan <laughs> boboylar nevarasi tengi qizlarga uylanyapti bunga nima deysiz omadini bersin mana ham olmadimi de endi hozirgi bolalar yo q endi hozirgi bolalar boboy bo'lganda ahvolini ulishi o'ylayapsizmi o'zini oyog'iga o'zi turolmaydigan bo'lib qoladi unda anaqada emas shunchaki man aytmoqchiman agar fikri buzuq bo'lmasa eng asosiy mana shu qalbi miyasi toza bo'lsa o'sha musulmonchilik birinchi o'rinda turadi birovni haqqini yemaslik birovga ziyon yetkazmaslik bo'ldi libos masalasida yechinib yurmaydimi mani fikrim yechinib qo'ymaydimi internetga yalang'och qo'ymaydimi bu mani fikrim biz aqlli mavjudotmiz hayvon emasmiz kiyim nima uchun chiqarilgan yo'q avratlar yopilishligi uchun ho begona ko'zlardan zino qilishdan zino' zino bo'lib qolishdan bo'ldi u uni ishi demoqchiman lekin manda avratlar yopiqku yapı yopilganku avratlar avrat qa hisoblanadi sizlarga qolsa ayol kishini umuman paranjiga yopintirib qo'ysakgi mumman unaqa deyotganim yo'q normal holatda yurgan ayollar ham bor man sizni yana bir man xolis fikr tashlayapman o'rtaga man sizni noto'g'ri qilyapsi deb biror marta aytmadim hali nima deb o'ylaysiz deyapman bugun siz jamiyatdagi yosh qizlarimizga mana shunaqa siz tanlagan uslubda kiyinib yurishni tavsiya qilasizmi yo'qmi tavsiya qilaman voyab qarasin o'ziga zamonaviy kiyinib yursin bemalol mazza qilib nimani xohlasa kiyinib yursin lekin pismiqlarcha garaj orqasida bekinib boshqa ishlarini qilmasin bitta misol keltiring qayerdan ko'rib qoldingiz maktab o'quvchilari беременный bo'lib qolmasin mana to'g'ri yo'lda yursin yursinи e? maktab o'quvchilari ketma ket bu kit mani yigitim sani uing ering otangga boraman a m q j alfavitda asidan yasigacha gapiradi men hattoki bu narsani so'kmayman tili sassiq bo'lmasin tarbiya birinchi o'rinda gap kiyimda emas anuvi ruslarni maqoli boru встречаешь поде провожаешь по nima anaqasiga qarab turib deyiladi xullas mundoq kirib kelayotganida kiyimiga qarab kutib oladida ha deydida keyin gaplashib bu buqilgandan keyin uni kiyimi umuman ahamiyat berilmaydida fikri bilan miyasi bilan gap so'zi bilan keyin o'sha odamni qabul qiladi hozirgi bizani odamlar kiyimi yopiq lekin ichi shayton hammasini aytayotganim yo'q yetmish sakson foizi hammasini aytayotganim yo'q yana hamma xafa bo'lmasin aga o'rangan ayollar bor hammasini aytayotganim yo'q shunaqa hijobga munosib bo'lgan ayollar bor qalbi ham ham munosib qizlarimiz bor shunaqa chiroyli emas nafaqat ayollar keyin mana ovanunda man bitta narsani eshitdim erkak kishi macjitga juma namozga bormasam bo'lmaydi bormasam bo'lmaydi borishim kerak juma namozga juma namozga borishim kerak jumagacha qilgan gunohlarimni hammasini to'kib olib juma namozda оhi man voy uyda chekkada o'qisa bo'lmaydimi ja shoshyapsan yo'q hamma bilan o'qilgan boshqacha qabul qilinadi gunohlarimni to'kib olaman juma namozi o'qib olaman shamidan yana boshlaymiz safoni shunaqa gaplarni ham eshitganman odamlar tilidan topadi hamma narsani de u tili qayerdan chiqadi qalbidan nimani o'ylasa o'sha tiliga chiqib keladi gapiradi tushunyapsizmi ichki tozalik bizada kamroq ustki tozalikka qaraganda ustki toza hamma toza o'zicha sipona yasab olgan voy yana anaqa bilan aksent bilan mashalloh mashaalloh deb qo'yishadi ey xudo ofarin deb qo'y tasanno deb qo'y o'zimizni o'zbek tilida uz alhamdulillah deb qo'yishadi l qilib avvalambor duoni ham mana bitta to'yga bordim man islomiy to'y o'tkazishga islomiy to'y o'tkazishga borganda man boshlovchi bo'lib bordim u yoqga xonanda bilan to'y egasi kelishishmayapti endi ayollar hammasi o'sha to'y egasi ham ayol xonanda ham ayol kelishmayapti kelishmayaptida asabiylashib ketyapti voy man salovatda aytaman mayli salovat aytib turaman desa yo'q doirani o'zida aytgin musiqa chalinmasin kelin kuyov kirib kelishadi lekin kelin kuyov kirib kelgandan keyin ham umuman aytmaysan chunki to'y egasini opasi umuman to'y bor joyda o'tirmas ekan qo'shiq bor joyda o'tirmas ekan vaholanki umuman qo'shiq eshitmagan raqsga tushmagan bu inson butun umri azada o'tgan De, to' qo'shiq bo'lishi bilan chiqib ketar ekan biza zo'rg'a yalinib olib keldik u ayolni dedi ana o'shandan keyin xonanda man qanaqa qilib qilibman o'tkazishim kerak u kelin kuyovdan keyin nimani aytaman unda keyin man aytdim manga qarang ho'p to'xtang dedim man boshlovchiman manda bitta taklif bor mana mana shu hammanglar deyarli o'rangan ekansizlar otinoy bormi kirib kelgandan keyin ho'p salovat bilan mayli bez музыки mikrofonni o'zida olib kirasizda dedim xonandaga ha dedi kelin kuyov o'tiribdi kelinga murojaat qilinadi mana kelin kelinposhsha biza davrida kelinlar bunaqa bo'lgan yoki payg'ambarlardan gapirasizlar diniy nimadandir gapirib o'tiradilar desam mundoq qaradida bilmadim hozir to'xtang chaqirib kelin dedi singlisini chaqirib keldi bilasanmi shunaqa shunaqa nimalarnidir ayis bilmayman voy хотя duolar o'qib o'tirasizlar bilmaydi bilmaydi xo'ja ko'rsinga kimni aldayapti kimni aldayapti o'zini aldayapti xudoni aldayapti asosan man undan ko'ra ochiq sochiq kiyinamanda lekin qalbimda xudo deymanda bilgan o'sha fotiha surasinimi yoki qulallohahatimi har kuni deyarli man o'qib yuraman o'shani o'qib yuraman bilganimni o'qib yuraman lekin astoydil ikki og'iz ollohu akbar derdirman lekin astoydil ichimdan chiqardir publikaga ishlamayman man yomon ko'raman masalan oilamizda kimdir vafot etsa ham dod vod qilib yig'lab unga aytib bunga aytib o'rab olib mana bunaqasiga qilib ko'rsatmayman man, man. burchaga kirib olamanda ich iç ichimdan yig'lab azobini o'zim tortaman tashqariga chiqib kulib o'tirib man zo'rman sandan zo'r yashayapman deyman chunki u manga hech qachon mani muammoyimni ma hal qilib bermaydi chunki u manga yoqda jannat eshiklarini ochib kiring mani savobim sizga demaydi chunki u manga ikkinchi umrni hadya qilmaydi bu umr mani umrim olloh tomonidan berilgan man qanday xohlasam shundoq yashayman bu ko'rsatamanmi ochuv sochu kiyinib boshqacha yashaymanmi xohlasa kirib ko'rsin zino deb bilsa kirib ko'rmasin lekin man uchun bu zino emas bu normal holat siz uchun man uchun bu qiz uchun mani shaxsiy fikrim to'qim eshakka to'qim odamga libos yarashsin bordam restoranda suratga olyapmiz tvkanali nilufar hamidova bizni mehmonimiz ularni fikrlariga fikringlarni qoldirasizlar degan umidimiz yo'q emas sakkiz yuz yigirma yetti yetmish besh to'qson sakkiz kodi bilan murojaat qilinglar ko'p kommentariya yozganlarga biz raqam jo'natib qo'ydik va sovg'amizni qabul qilasizlar jamoamiz bilan sizlar uchun sovg'a tayyorlaganmiz savollarni davom ettiramiz va albatta bo'layotgan javoblarga <mulayor> fikringlarni qoldirasizlar degan umidimiz yo'q emas Xo'p, ilfar boya bir gap aytdingiz o'shanga men shaxsiy munosabatingiz bilmoqchiman bugun yoshi ulug'rar boy boboylarda boboylar dedingizku o'shalarni yosh qizlarga uylanishiga munosabatingiz qanaqa qat'iy qarshimisiz yoki qanaqa Ey qandini vursin boya gapirgandim mayl bilganini qilmaydim eplayottimi eplayotgan bo'lsa o'zi erkak kishiga 4 ta ayol olish mumkin deyilgan to'g'rimi lekin boqib qo'yishsin hammasini deb lekin shunchaki man aytmoqchiman hozirgi zamon odamlarini o'zgarganini demoqchimanda de. biza o'sha yashagan sovet davridagi zamonda boboylar hayotda hech qachon yosh qizilarga qaramagan kalta yubkada o'rislar mahallasida o'tganimizda ham o'rislar o'tib ketsa ham доченka deb de. murojaat qilganda de. unaqa boshqa nazarda qaramagan hozirgilarda ko'proq fikr buzuqlik bor demoqchiman hozirgida boshqacha qaraydi o unaqa bunaqa xotinlikka olib qo'yamiz bu musulmonchilikka to'g'ri keladi kerak bo'la to'rtta emas sakkizta ham olishga tayyor bizani bobaoan bo'lsa oldin ham qaratboradigan kiyimlar bo'lgan lekin unaqa qarashmagan odamni o'ziga bog'liq lekin hozirgi kunda juda yham trend bo'lyapti juda ko'p ko'ryapman yoshi katta chol boboylar yosh qizlarga uylanib olishayotganini endi u uni hayoti uni ishi undan nima o'tayotganini o'zi biladi qizi ham balki biron bir planlari rejalari bordir shu lekin juda ko'p zo'kinjavoblarni ko'keian javoblarni ko'pi nimaga unaqa qilasiz esa u mani hayotim nimaga an unaqa qilyapti desa uni hayoti deyapmize manabuyd yoshlar jamiyat chiroyli gaplarga o'xshab ko'rinyapti lekin bularni ta'siri bo'ladi o'n yosh bo'lish bo'lsa zo'r bo'ladi er xotinni orasidagi farqchi besh yoshdan yuqori bo'lgani yaxshi besh yoshdan yuqori o'n yosh chunkichi ayol kishi bo'ysunib eriga ho'p bo'ladi xo'p bo'ladi deb eridan hayqilib turadi eri ham voy xotinim yoshgina joningdan deb yuradi juda yaxshi erkak kishini taniydigan nilufar hamidovadan ozgina reglament bo'ladi ya'ni fikrlar bilamiz manga ta'rif berib ko'ringchi tashqi ko'rinishdan fikrlaringiz чекиsiz qanaqa xarakterli odamga o'xshayman man tashqi ko'rinishimdan jiddiy xo'sh keyin bilmasam endi man unaqa ну erkak kishini ta'rifa yaxshi bilarkansiz deganingiz просто man erkak kishini vazifasi ayol kishini vazifasini aytyapmana hozirgi kunda o'rin ko'p almashib qolayotganini ko'ryapman to'yga borganda anovi syomkalarga borganda oilalarni ko'rayotganda ayol kishi biroz yuqoriroq pog'onada gapirib yurganini ko'rib turibman man aytyapman bu noto'g'ri demoqchiman shu balki shunga bobolar o'zini teyingi qurlari bilan turmush qurib yoki kampiri o'lib qolgan bo'lsa yoshrog'ini olib man buni anaqa o'zim tarbiyalab olaman degan holatda uylanyotganmikan balki shu а так sizni mana ko'rinishingizdan jiddiy o'zini bosib olgan yoshlarga ishxosmi qarilarga ishoga o'xshaymanmi sizmi erkak kishi hammasiga ishvoz bo'ladi kerak bo'lsa man o'zim haqimda so'rayapman man o'zim haqimda so'rayapman siz boshqa erkaklar umumiy javob beryapsizda <laughs> mani tashqi ko'rinishimdan shunaqaga o'xshaymanmi yo'qmi bilmayman bilmayman endi конечно hamaaman tanimadim yo'q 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 men siz endi hozir shu yerda shunaqa jiddiyroq o'tirgandirsiz endi man sizni ketingizdan anaqa agar mundoq слежка qo'ysam aniq siz ham borib kelasizda shu paytgacha xotinim lshka qo'yib yoki chunki man to'g'ri yo'lda yuraman h shunaqa deyiladi chunki man rostdan yaxshi insonman bu masalada mana xalq oldiga qarab aytyapman man unaqa o'rtoqlar anaqaar nima endi agar birrov orada borib kelsa bu yomon yo'lda yomon inson deyiladimi yomon insonmi man bu masalada bitta gap aytamanda man birov borib kelman yomon ko'p qolib ketib qolaman degan anaqam yo'q emas ho'p mavzuyimizni biroz o'zgartiraman umumiylashtirgan holatda ya'ni nilufar salir... hamidovani qati qilingan va bugun qilinayotganlarga aynı... yani, qanaqa munosabatda yani. ma o'shalar ham bor mani hech qatim qilinmagan mani yozishadi ko'pincha otini qilgan buetini qilgan unaqa bunaqa yo'q hech qatim qilinmagan даже professional xirurg plastik operatsiya qiladigan doktorlar ham mana ko'rib olishi mumkin полностью aytishligi mumkin hech qatim qilinmagan va qilmayman birinchidan qo'rqaman ukoldan qo'rqaman juda ham qo'rqaman jonimni og'ritishni xohlamayman shu e, va qilganlarga munosabatim u ularni ishi <laughs> u ularni ishi lekin yu, bu baribir yillar o'tgandan keyin qilganlarga tavsiya qilardim qilmaslikka chunki yillar o'tgandan keyin bu ikki barobar o'n barobar aksini berib battar yomon qilib yuboradi osiladi o'sha hozir to'xtatib turibdi ajin qildirmasdan turib keyin u ko'payib ichkaridan ko'payib boryaptiyu birdaniga shundoq ko'rsatib qo'yadi yoki har yili qilib turish kerak har yil ukol qilish har yil, yil odamni organizmiga begona suyuqlikni kirgizish bu noto'g'ri e, hozir qildirganlar borku o'sha hmm. yuzini yana boshqa joylarni qildirganlar hozir birrov borib kelish xatomi deganingizdan keyin o'sha qildirganlarga ishvoz bo'lib birov borib kelsachierngiz man xo'jayinimga aytaman jon xo'jayin borsangiz ham manga bildirmang chunki man baribir ayol kishi rashqi bor siqilishi bor jahl lovullab yonib ketishlar bor mandaku de qanday zo'ring yuring lekin man shunaqa qilish kerakkin ayol kishi uh, eri borib kelmasin hamd e borin anyoda yerda shundoq xotinim turibdi de. nima qilaman desin ayol kishi erini uyida faqat tabassum bilan chiroyli ovqat bilan mehr bilan kutibolsa mayli borib kelar erkak kishi şey. u yurmagan erkak kishini o'zi yo'q borib kelar yo'q ko'rmayapman lekin lekin xotinidan hech qachon voz kechmaydi bolam uyim joyim deydi shu shunga borib keladimi o'z endi man bilmayman man manga demak bildirmay borib kelyapti demak bilmaysi balki balki bo'lishi mumkin balki ho'p keling bitta mavzu bugun lekin baribir nima bo'lgan taqdirda ham mani turmush o'rtog'im mani xo'jayinim ularni hurmatlari bor ularga g'iq deyolmayman chunki farzandlarimni otasi ular nima qilsalar o'sha ish to'g'ri deb hisoblayman bugun to'rtta bolani onasi bitta yer bilan bir necha yildan beri yashayotgan ayol sifatida aktrisa sifatida emas holisona fikringizni bildiring bugun ajrimlarga sabab bo'layotgan narsalardan biri bu ham erkak kishini yurishi ham ayol kishini yurishi ham bular nimaga yuradi deb o'ylaysiz birinchi o'rinda sabrsizlik birinchi o'rinda hozir yoshlar sabr qilolmayapti turmushga chiqqandan keyin o'zini og'irchiligi bor ertalab vaqtli turish supurish yig'ishtirish ovqat tayyorlash qaynona qaynotaga qarash undan keyin er kelgandan keyin erni ko'nglini olish erdan daka eshitsa indamay turish kerak qaynota qaynonadan daka eshitsa indamay turish kerak mana shular oldinlari ko'pincha chidardi ayollar chidashardi va o'sha jarayondan o'tib ketib bolali bo'lgandan keyin keyin bolali bo'lgandan keyin erni o'zi voy nima qilib kelay qaynona qaynota voy kelin poshsha bering bolangizni qarab turaman deydi sal yengillashib yengillashib boraveradi bolalar katta bo'lgandan keyin keyin ayol qirolichaga aylanadi hozirgi kunda mana shu jarayon boshidagi qiyinchilikdan qizlarimiz o'tib ketaolmayaptida nimaga man qilishim kerak nimaga man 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 ham ishlab kelyapman nimaga man ayollik vazifasini sal boshqacharoq tushunisyapti lekin baribir erkak kishi topganni barakasi kuchliroq barakasi bor ayol million topsin unaqa erkak kishi o'n so'm topganichalik barakasini bermaydi yo e, bu rost bu azaldan bo'lgan narsa hozir ham shunaqa buni ayollarimiz tushunmaydida man ham qila qilolaman man ham rahbar bo'la olaman man ham kompaniyada direktor bo'lib qo'limda ana shunchasi ishlaydi e man ham sizdan zo'r pul topaman deydigan ayollar ham bor ular katta xatoga yo'l qo'ygan bo'ladi -e ularni ko'rgan farzandlar o'zlarini farzandlari a demak shunaqa yashash mumkin ekan Deydi, de deydida shuni ko'rib katta bo'ladi yo'q boshidan ayol kishi erni hurmatini joyiga qo'yib erjon sizni deganingiz degan aytganingiz aytgan man hammasini qilaman deb tursa ho'p bir erkak kishi sal anaqa e'tibor bermas ikki e'tibor bermas lekin uchinchisiga iye shundoq ayolim bor nima qilaman boshqa yoqda deydida de, de. o'sha ayol bilan qoladi o'sha ayolga jonini ham beradi shu aytishligi mumkin san bizani erimizni bilmaysan ichuvchi yoki san bizani erimizni bilmaysan yotadi kuni bilan motivatsiya beradigan bila ayol kishi ayol shuni tushunmaydi ilhom parisi deb bekorga aytilmagan ilhomni beradigan qainlar bu ayol kishi motivatsiyani beradigan ayol kishi voy ay, dadajonisi turing turing sizdan zo'ri yo'q siz zo'rsiz boring qilib keling uni voy ay, odajones ayol kishi tulki deyishgan ayyorlikni to'g'ri ma'noda ishlatishni bilish kerak точно <laughs> tulki <laughs> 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 yillar davomida keyin ayol kishi bemalol qirolichaga aylanishini o'zi bilmagan holatda eri aytganini qilib beradi keyin shuo ayollarni <laughs> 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 yurishiga sababchi ayollarni yurishiga sabab uh, to'qchilikdanmikan manimcha ayolsiz bilasiz bilmayman man bilmasam man lekin man ko'zim faqat erimni ko'radi man boshqa odamni umuman ko'rmayman tasavvur ham qilolmayman bu narsani demak boshqa o'sha e, erdan tashqari odamlarga qaraydigan ayollarni yo ko'zi ko'p yo ehtiyoji ko'pda demak yoki yoki to'qchilikdan yoki yoki eri yo'q eri yo'qlarbo eri bo'lib turib yuradiganlarni tushunmayman man endi u balki organizmi shuni talab qilarmikan dilfar hamidova xohlayapti xohlagan hanuz xohlaydi lekin u xohlayotgan voz olmayotgan xatolari manda eng xarakterimda eng yomon narsa man o'zim ham bilaman buni kechira olmayman vaholanki allohni o'zi kechirguvchi qotillarni ham kechirib bandalarini kechirib anaqa qiladi manda shu narsa mana bitta ko'nglim sovib bitta qilgan ishiga kechirmadimmi bo'ldi o'sha şey, inson bilan o'sha odam bilan qaytadan aloqaga chiqib yoki uni kechirib yoki yarashib gaplashib ketolmayman uzil kesil aloqani uzaman gaplashmayman undan ko'ra anaqa urushib ham o'tirmayman anaqa qilib bazor vokzal deydimi katta janjal ham qilib o'tirmayman shundoy chekkaga o'tamanda bo'ldi lekin hech qachon qayrilib kechirim so'rab kelsa ham gaplashmayman gaplashmaymanekans да я такая злопамятная shunisi shu mani shu mani anaqam nima na deydi ham xatoyim ham kamchiligim ham bir xil payt o'zimga anaqa nima deydi bolta uradi o'zimni oyog'imga bu yomon narsa ekan inson kechirish kerak ekan keyin afsuslanar <laughs> ekan keling hozir shunday imkoniyat qilamiz taftish o'tkazib ko'ring o'zizni miyangizda nilufar hamidova bu dunyoda nimalar tashlab ketyapti nimalar qoldirib ketyapti degan savolga javob topsin har bir ayol kishi qoldirib ketsa o'zidan bu oila avlod farzand siz qoldirib k shu manda farzandlarimni agar hali hali ulgurmadim bu ishlarni qilishga farzandlarimni to'g'ri yo'lga yo'naltirib ishli joyli erli xotinlik qilib ketganimdan qilganimdan keyin keyin gaplashishim mumkin u masalada lekin hali hali ulgurganim yo'q hali hech narsa hozircha tushunarli bu ularni bergan javoblari edi albatta bu javoblarga fikringlarni qoldirasizlar degan niyatimiz bor va albatta yana bir bor ta'kidlab o'tamiz biz cho'tki tvda suhbat qilyapmiz volidan restoranida va'da qilingan muxlislarimizga kommentlarni yozasizlar va cho'tki tv ijodkori tomonidan ataylab sizlarga tayyorlab qo'ygan sovg'alarimizni beramiz va aynan mana shu kanalda yoritamiz sizga bergan sovg'alarimizni bemalol qo'ng'iroq qilishinglar <laughs> mumkin raqamlar qoldirilgan biz e'lon qilgan kundan beri to'qson sakkizlik kodi bilan sakkiz yuz yigirma yetti yetmish besh xurshid maqsudovga murojaat qilasizlar va sovg'anglarni yetkazib olib beramiz nilufar hamidova bilan suhbat qildik va albatta endigi o'tadigan blokimiz siz muxlislar tarafidan suratlarni qo'yib savol yo'llang deganmiz ana shu savollarga to'la to'kkis javob olamiz degan niyat umidimiz bor biroz kayfiyatlar buzilishi aniq chunki negativlar juda judayam ko'p gazini bosinglar negativmi negativ emasmi kommentariya yozishiglar mumkin unga qadar nilufar balkim kutgandir balkim kutmagandir hayot haqida tabiat haqida ota ona haqida bo'lsa ham qaysi mavzu haqida bo'lsa ham to'rt qator eshitamiz qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan volidam restoranini tavsiya etamiz aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi volidam restoraniga taklif qilamiz eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi volidam restoranining manzili algoritm dahasida marhamat qiling volidam restoranining xizmatlari faqat siz uchun nilufar hamidovadan lirik chekinish ketdik mehr qo'yib yolg'on dunyoda qachongacha davron suramiz sajda qilib qodir ollohga ota yuring hajga boramiz onajonim yuring hajga boramiz gar kabani qilmasak tavob mahshar kuni yuzi qaramas bu dunyoda eng katta savob ota yuring hajga boramiz ona yuring hajga boramiz holimizga shayton kulmasin qalbimizda armon bo'lmasin ko'nglimizda iymon o'lmasin ota yuring hajga boramiz ona yuring hajga boramiz sizni jondan sevib ziyoda boshga qo'yib olib boray piyoda armonim shu bu dunyoda ota yuring hajga boramiz onajonim yuring hajga boramiz har bir farzand halolidan topib ota onasini hajga olib borib yuzidan tabassumlarni aritmagan holatda o'ynatib kuldirib yurishi nasib etsin deyman rahmat kattakon demak tayyor bo'lsangiz mana shu kamera sizni ixtiyoringizda man savolni beraveraman muxlislar um, tarafidan kelgan aynan savollarga javob berishingiz mumkin bo'ladi uh -huh. demak va'da qilingan e'londagi savollarimizga javoblarni qarshi olinglar gulixon assalomu alaykum abduvosid aka abduvosid uka va ijodiy jamoa isroil davlatidan salomlar savolim shuki Nilfar opa namoz o'qish farzligini ertaga o'qiyman indiga o'qiyman deganlarga munosabatlarini va namoz namozni xullas dinimizni arkomlarini qay darajada bajarishlarini va bajarishga harakat qilayotganlarini so'rang u dunyo uchun shuni aytib o'tadilarmi rahmat sizlarga cho'tkatva sizlarni doim kuzatib va hurmat qilamiz deb gulixon savol yo'llaganlar diniy akonlarimizni bilasizmi ertani o'qiyman deyotganlarga munosabatingiz namoz haqida hamma narsani o'zini vaqtida qilgan yaxshi qachondir <laughs> endi olloh solar uni qalbiga lekin namoz o'qishga hamma o'zi uchun o'qiydi kimgadir kimdir uchun o'qimaydi namoz o'qidi degani bu ko'z ko'z qilib man namoz o'qiyapman deganlarni gapirib yurganlarni o'zi xato qayerdan bilasiz ular namoz o'qib turib lekin aytmasdan yuradida namoz o'qiyotganini bildirmaydi namoz o'qish degani bu ollohga murojaat qilib ey ollohim qilgan xatolarimni gunohlarimni kechir man niyat qilaman iloyim buyog'iga hayotim bunaqa bo'lsin unaqa bo'lsin unaqa bo'lsin deb niyat so'rab oladi mani fikrim mani tushunishim bo'yicha shuning uchun aytamanku a duolarni o'qishadi tarjimasini bilishmaydi eng avvalambor bizada juda yam zo'r bo'lardi maktabdan arab tilini o'rgatishsa arab tilida emas o'zimizani tilda o'zbek tilida ham olloh olloh deb yursa shuni o'zi ham yetadi shuni o'zi ham yetadi mana savolga javob siz bilmaysiz и e, man ham aytmayman sizga man o'qiymanmi o'qimaymanmi chunki bu mani o'zimni olloh bilan bo'lgan anaqa nima desam bo'ladi munosabatim ha bu buni gapirish mumkin emas man namoz o'qiyapman man o'qiyapman mana bu o'qiayapman deyish umuman noto'g'ri rahmat akobur shoh assalomu alaykum barchaga savolim nilufar opaga agar qizlari xuddi o'zidek bo'lsa nima qilgan bo'lardilar voy oh, baxtli inson bo'lardim dunyodagi eng baxtli inson bo'lardim lekin qizlarim o'zimga o'xshaydi behisob shukur allohga shukur uh, qizlarim mehribon uh, o'qimishli o'qishni yaxshi ko'radi chunki men ham o'qishni juda ham yaxshi ko'raman va uh, dunyoqarashi keng bilimli uyda uy ishlarini qiladi o'qishga borib tinchgina o'qib keladi otasini onasini hurmat qiladigan <gədəm> farzandlardan ho'p muqaddamxon qodirova assalomu alaykum cho'tki tv ijodkorlari videolarga qoldiriladigan izohlarni o'qiydilarmikan nima deb o'ylaydilar ayol kishi ibo hayo or nomus qanchalar zarur ayol kishi uchun umuman erkaklarga ham deb yozibdilar har bir insonda ibo hayo or <laughs> nomus bo'lsa bu yaxshi zo'r gap bo'lishi mumkin emas lekin hozirgi kunda bizada ibo hayo or nomus niqob niqob bo'lib qolyaptida ichki tomon ichki go'zallik umuman nol bo'lib qolyapti man videolarga qo'yilgan negativlarni boshida o'qirdim birinchi o'qiganimda birinchi o'qiganimda negativni yig'laganman ishonasizmi o'tirib yig'laganman hayron shokka tushib qolganman nahotki manda shunaqa man mani shunaqa yozishyaptimi deb hali bunaqa narsalar umuman qo'yilmagan oddiy atlas ko'ylakda tushgan rasmimga shuning uchun bo'rini og'zi yesa ham qon yemasa ham qon deganlaridek yaxshi rasm qo'ysam ham yomon qo'ysam ham negativlar bo'larkan chunki besh qo'l baravar emas va oldin avvallari o'qirdim hozir shuni o'tkazib yuboraman shunsizhoz tulkimi siz bo'rimisiz to'g'risi ham tulkiman unaqa o'qib o'tirmayman negativchilarni bir bir doston qilib yozgannikini hayron qolib kim ekan deb qarab ko'raman u ham bo'lsa kamdan kam vaqtim yo'q xafa bo'lmaysizlar maqtaganlarga layk bosib qo'yaman ilhom to'rayev mana odamlarni o'ziga ham aytib qo'yishim kerak ozgina maza matras bo'lishi kerakda mana bu savolni hozir bilmadim mayli assalomu alaykum sir bo'lmasa agar nilfar opani birinchi muhabbatlari kim bo'lgan voy birinchi muhabbatim man u muhabbat deyilmaydi yoqtiriladi bog'chada ham man yigitlarni yoqtirardim bog'cha bolalari boru voy anuv bola shiringina ekan deb o'zimni tengdoshim bo'lmasam maktabda ham anuvi bola chotka ekan deb misol uchunda lekin unaqa muhabbat bo'lmagan mani muhabbatim va umrimni oxirigacha bo'ladigan muhabbatim bu mani turmush o'rtog'im ismini aytinghech bo'lmasa akmal akmal aka ayollari ekan hayotjon ergashev assalomu alaykum yaxshimisizlar rahmat alhamdulillah четки va nomer rahmat eri bor bu ayolni nega o'zgargan ko'kragini ochaman deydi layk uchun oldin juda yam xulqlari chiroyli edi qanaqa ekan xulqim endi ko'kragingizni ochmagansiz ko'kragimni ochmaganim uchun xulqim yomon bo'lib qoldida yo'q ha ochmagansiz deyapman lake uchun ochaman deyapti deyaptid oldin unaqa emasm demoqchi <laughs> ad mingta layk bo'lsa ham baribir ochmayman man ko'kragimni tushunmaydimi buni odamlarni o'zi shu darajada omimi endi agar mabodo o'sha şey kuni bir yuz dedingiz bir... uch yuzta uch yuzta layk like, bo'lsa <laughs> ochaman dedim lekin videoda ham aytildi-de, yana yozib chiqishibdi ana ko'kragini ochdi deb qani o'sha video ko'rsatishsin menga qani o'sha video mana mana shunaqa joniga tegib ketishdi-de. qani isbotlab e, bera olmaydi-de, lekin odamlar ba'zi odamlar hammani aytayotganim yo'q doim gapirganimda de ba'zi deb gapiraman chunki boshqalar boshqacha yaxshilari ham bor orasida tili bilan yuradi oyog'i bilan emas Ha? yo yo'q yo'q tushun eshityapmanan sizni fikrlaringizni komentariyani o'rtoqlar 3 milliondan oshiringlar balkim nimalardir ochilar fikrlarmi balkim ochilar bilib bo'lmaydi to'g'rimi siz bilan hozir urushib ketaman man lekin bor oching demayapman lekin mana layklar haqida gaplashyapmiz-ku, gaplashyapmizu shuning men. aytyapman manb shunaqa deb assalomu alaykum chotka tv sizlarga omad savolim bu ayolni oilasida erkak zoti bormi so'rangchi iltimos debdilar yaxshi yaxshi yomonga qarshi deb yozilgan nikdan kelibdi nima u yaxshi yaxshi a o'shanaqa nikdan erim bor behisob shukur ming marta aytdim boyadan beri man gapiryapman lekin jonimga ge tegib ketdi shu mavzuda balki to'xtatardirmiz suhbatni yo'q endi man ochirishga majbur qilmaganman man oching demaganman o'zingiz va'da bergansiz afsus ming afsus tomoshabinlar uchun shu bitta odam kamroq kirib qolganiga ochilmay qolgan ekan va bu k bitta odam kamroq kirib qolganiga emas man o'zim to'xtatdim uni siz ham hozir noto'g'ri qilib gapirib ketgiz yooizsiz umuman man mavzu shu faqat ochish ochish mana bu yoqga kelganimda ham hozir shu haqida gap borilyapti erim bor deyildi nimaga man подпиsчик i yonini olib siz gapiryapsiz man hechkimi yonida otgan mo'q qanaqa qilib yoini laman man yozgan savolni beryapman normal holatda savol bersangiz bo'ladiyu nima qanaqa savol qanaqa savol berishim kerak man tushunmayapman shuni hozir bergan savolim noo'rinmi yo'q boydan beri bitta mavzuni gapirib yotibman aytib yotibman erim bor deyapman to'g'rimi hozir qayoqdagi o'sha ayollarni bu ayollarni o'zi kim bu qizlarni o'zi kim balki bularni o'zi fohishadir shunaqa mani erimga qiziqib qolgandir bugun ohishalikka nomzod yerda faqat sizsiz nimaga siz, siz. o' ko'krak ochaman deyishlar bilan menga yoqmadiolibasailf kerak emas to' turing kerak emas nimaga munaqa jahl qilyapsiz gapinizi qarang yo'q siz bu ayolni nimasadir o yo'q man charcha bugun xatti harakatlar bilan doma norma mana buni olin tushunmadimman jini asiz yaxshi bo'libdi qani mani mana bu yerga laushi bor edi qani uyqa tushimana bering bu yoqqaoz manga yoq xullas o'rtoqlar intervyuni yakuni bunaqa tugashini xohlamagan edik lekin ming afsuski bunaqa tugashga majbur bo'ldi lekin man haqiqat gapirdim bu qizni o'zini taklifi bo'lgan to'g'rimi xullas kimdirni ayblash yomonlash niyatimiz yo'q biz bodam restoranidamizoxiriga yetkazabo'ldi kerak emasop manga qarang buyoqqa keling o'rtoqlar nilifarni qaysidir ma'noda xafa qilgandirmiz lekin bu e, sizlar tomonglardan kelgan bo'lgan e'tiborga savollarga bizani munosabatimiz nilufar shuni hisobga oling Men sizni haqorat qilganim yo'qman haqorat qilmoqchi ham emasman va hozir o'zimni oqlayotganim ham yo'q bizda qonun qoida bor muxlislardan kelgan savollarni berishimiz kerak berdik Men ham o'zimni oqlayotganim yo'q lekin menga unaqa savollar joniga tegib ketdi charchaydi. bu hayotdagi qalamdiq qasamlarni savollari berilyapti ma'noli olim normal holatda yozganlari savol emas hop balki shunaqadir bilmadim, sizlarning bergan savollarga ular munosabatda shunday bo'ldi cho'ta tv kanali va bu kanaldan hech kim hech qachon norozi bo'lib ketmaydi biz volidan restoraniga yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz ismim abuava xayrlashishdan oldin biz sovg'alarni topshirib qo'yamiz Dekor jamoasidan sovg'a O'zingiz emas uyingiz bo'yashingiz uchun qabul qilasiz yo jahl qilmang va albatta sizga bizni eslab turishingiz uchun elufar cho'tka tv kanalidan esdalik sovg'amiz bor sizga topshiramiz bemalol qabul qilasiz va albatta artcover kompaniyasiga murojaat qilsangiz sizni ham brendlaringizni yorqinlashtirib berishadi asabingiz buzilmasin deak mana shu sovg'alar aynan siz uchun va albatta yana bir sovg'amiz modern sergelidan xudo xohlasa bolalaringizni uylantirganingizda uy joyli kerak bo'lsa o'n besh foizlik chegirma sh nomidan borsangiz qabul qilasiz va albatta ana shu chegirma siz uchun alohida nilufar bizni savollardan bizni muxlislarni savolidan o'zingiz qilgan ishlaringizga munosib bo'lgan e'tirozlar va e'tiroflardan umuman xafa bo'lmaysiz degan niyatimiz bor xafa qilgan sizni savolingiz bo'ldi man berganligim mani xatoyimdir balkim lekin man Begim, ma, va'da berganman sizlarga shu savollarni berdim sog' bo'ling salomat bo'ling yaxshi aytib oling biz bu joyni ham kesib tashamiz xabr bormi yana bir narsani so'rab olay intervyuimiz bugun sal noodatiyroq bo'lib qoldi o'rtoqlar bugun man sizga bergan savollar ichida siz xohlagan savol bo'ldimi bo'lmadimi man hozir shu darajada jahlim chiqib ketdiki bilmayman hozir umuman lekin olib sal o'zimga ki bergan yoqadi hop savol xohlagan savolingiz bo'lganmi bo'lmadimi emas xohlagan savolim ha bo'ldi manimcha bo'ldi ota ona haqida hop sizga eng ma'qul kelmagan savol eng ma'qul kelmagan savol manga o'sha mani oilam haqida gapirgani manga yoqmaydi ani umuman gapirishmasin deyishmasin a ho'p eng ma'qul kelgan savol juda ko'p savollar bo'ldiku alohida aytolmaysiz ho'p bugungi kungacha siz intervyu bergan ekansiz men kuzatdim nilufar va albatta mana shunday intervyular bor ko'p bor. <laughs> ana shu boshqa kanallarga nisbatan oqmi qorami qanday bo'lishidan qat'iy nazar plyusmi minusmi farqi ketadi. ro'y rost aytavering maqtab berish shart emas bor lekn yo'q <laughs> maqtamayman <laughs> cho'k ketveri ochiq oddiy hech narsa kesilmaydi eng asosiysi shu tabiiylik soxtaa yasabab bezab o'tirmaysizlarda bor narsani ko'rsatasizlar bo'ldi tushundim mani bugungi intervyumdan nimadir topdizmi oldizmi yo'qmi bugungi mazza qildim biza mana shunaqa mazza qildiramiz sog' bo'linglar xayr xayr sog' bo'linglar salomat bo'linglar bo'ldi endi